Muzaffar, domla uzar salomiz geldi olib shu Muzaffar sizga rozi bo'larmikin? Nima so'raylik shu odam? Nima janjal bo'lyapti? Men sahifani o'zimni anu katta kanalga ham tashab yubordim. Alloh nasib qilsa mana Facebookda ham jonli efir qilib bosib yubordim inshaalloh. Kelinglar yaxshi bir mavzularni tanlab suhbatlashaylik. Mayli siyosiy mavzu bo'lsa siyosiy, ilmiy mavzu bo'lsa ilmiy, Alloh nasib qilsa bu Abduqodir aka aytgandi singari foydali, manfaatli bo'lib qolsinmi deyman-da. Yo, ichib olishinglar kerak bo'lgan joy bo'lsa, men uzr so'rayman. Ichib olsanglar kutib turamiz. Yo, desanglar savol javob qilsak-da. Mayli, ha, Muzaffar o'zini ham savoli bo'lsa, uni ham qilsak bo'ladi. Boshqalardan ham gaplashsak bo'ladi. Nima deysizlar? Yo, yaxshi-yaxshi domla. Muzaffardan boshlaysiz savolini bersin. Men Muzaffarda bir agar meni haqimga o'tgan bo'lsa ham roziman. Hech qanaqa da'vo dastonim yo'q. Muzaffar savolingiz bo'lsa, mana domlaga berib chiroyli bir suhbat qilaylik. Boyitdan beri shu narsani taklif qilyapmiz 5-6 marta shu tushunish qaytarilgan uchun ochildi shu mavzu. Bering Muzaffar boshqa tarafga o'taylik. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Assalomu alaykum. Yo, domla, endi bir siyosiy masalaga qiziqish bor. Bor birodarlarimiz siyosiy masalaga qiziqamiz. Albatta, dinni tashlab qo'ya boshqa qilib emas, просто shu narsaga nima deydi, qiziqish baland. Kuzatib boriladi, boshqa qilinadi. Ko'pincha adolat talab qilaman, shikoyat qilaman. Ko'pincha. Mana u bitta so'kkan bo'lsa, u so'kdirishga majbur qilganda ham jazosini ber. Bo'lmasa bittasi so'ksa, ikkinchi javob so'ksa, ikkinchi javob so'kkanni yopib qo'yilib, ikkinchi va birinchi so'kkan qolib ketib qolinyapti. O'rtada xalq siyosiy masala bo'lsa ham, siyosiy masalada bir kishini fikri bor tashlaydi. Boshida rossa yumshoq suhbat qilib, biz sizni gapingiz noto'g'ri deb hisoblayman. Bora bora oxiri shunaqa provokatsiyaga borib, asablar buzilgan, yengil gaplashib bo'lmagan. Nimaga? Bir mavzuni gapirsangiz, ikkinchi mavzuga tortib ketadi. Uchinchisiga, beshinchisiga, oltinchisiga. Boshida mavzu qolib ketdi. Savol berib siz yo'q, o'z savol bersangiz yaxshi edi-da. U e'tiroflar, shikoyatlar har kimda nisbiy-da. Siyosiy qarashlarda ittifoq bo'lish majburiyati yo'q. Siyosiy qarashlarda hattoki mujtahidlar o'rtasida ham ixtiloflar bo'lgan. Zamonamizdagi katta-katta ulamolar o'rtasida ham ixtiloflar bo'lgan. Natija kimni tanlovi ma'qul bo'lganini ko'rsatadi. Masalan, Ramazon Butiy rahimahullohni tanlovlari bilan Yusuf Qaradoviy rahimahullohni tanlovlari o'rtasida ziddiyat bor edi. Yusuf Qaradoviy katta olim, Ramazon Butiy katta olim, lekin siyosiy qarashlar bir-biriga zid edi. Natija o'laroq Ramazon Butiy rahimahullohni qarashlari ya'ni tarjih ma'nosida kuchli, quvvatli ekanligi ayon bo'ldi. Orqaga qaytish imkoniyati bo'lmaganligi uchun qancha ummat qirildi, musulmon o'lkalari vayron bo'ldi. Haligacha uni zahasini, uni achchig'ini totib kelinyapti. Sahobalar davrida ham siyosiy qarashlarda ixtiloflar bo'lgan. Masalan, deylik, Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning qarashlari bilan Muaviya radhiyallohu anhu ning qarashlarida ixtilof bo'lgan. Biz endi ikkalasini ham tishlasak achiydi. Barmog'imizni 5 ta barmog'imiz bor, hammasi bizniki bu. Mana chimchaloq kichkina ekan deb buni kesib otib yubora olmaymiz. U chimchaloqni tishlasangiz ham og'riydi, bosh barmog'ini ham. Hazrati Ali'ni ijtihod yuzasidan gaplari yon bosadigan quvvatli ekanligini e'tirof qilar ekanmiz, Muaviya radhiyallohu anhu ni la'natlattirib qo'ymaymiz. Va tarixiy haqiqatlarda siyosiy qarashlarni ixtilofini tan olmagan odamlar islom jamiyatlarida alohida tashkilot, alohida jamoat bo'lib ajrab chiqishgan. Shi'alarga o'xshab, rofizalarga o'xshab, xavorijlarga o'xshab. Yo'q deyishgan.
bizni qarashimiz to'g'ri, yo bizga ergashasan yoki bizga dushman bo'lasan pozitsiyasini qabul qilib olishga. O'shaning uchun birinchi imtihon islom ummatida Muaviya radhiyallohu anhu. Kim Muaviya radhiyallohu anhuga tosh otayotgan bo'lsa, bilingki ahli sunnadan islom chizig'idan chetga chiqayotgan bo'ladi. Hatto Hazrati Aliga ham Muaviya radhiyallohu anhuga ham qo'shilmagan sahobalar bo'lgan. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu oldin qo'shilmaganlar. Hazrati Ali kelib qo'shiling menga deganda yo'q deganlar. Bu ish yaxshi emas, oqibati yaxshi bo'lmaydi deganlar. O kishining o'zining pozitsiyasi bo'lgan. Endi hozir menimcha sizlarni hozirgi kundagi bahsilarga sabab bo'lgan, baqir chaqiriga, ikkita musulmonning o'rtasida ko'ngil xiralikka sabab bo'lgan narsa rus bilan Ukrayin o'rtasidagi urush. Shuni tortishyapsizlar, to'g'rimi? Shunaqaro mavzu shundan boshlanadi. Aslida kecha bitta jumla shunaqa sabab bo'ldi janjallarga. Baribir bilmadim, yechimni topish qiyin bo'ldi. O'rtaga mezon qilib bir ahli ilmni qo'yaylik dedik. Zafar, savol bo'lsa bering, uni qisqaroq qiling, o'z mavzuni. Yo, o'sha hozir nima bo'lsa, davom etishlaring mumkin. Bizning masalamiz-ku. Bizimizin maceralar, domlarının vakitlerini cegirleş, ne bas, burası Abdülkadir'e ki, yapayım diğerler gibi, ben domlayı yapayım, eğer ne bursa, vakti olma gelin, yakışır. Hop, Rusya bile, Ukrayna doğrusu da bizim Müslümanlarımız, doğru şu gruplarda buluyetken, bahslerge kulak salıp, bir iki düştesige eşitkenim buldu. İkkala tarafında ham haklı cihatları var. İkkala taraf ham, adolatsizlikka qarshi, zulmga qarshi, o'sha buzuq axloqqa qarshi, fashizmga qarshi ikkala taraf bizni musulmonlar ichida. Lekin arab tilida maqol bor. Ya'ni buni mantiqda maqol bor, shunaqa tushuncha bor. Yu'rafu shay bididihi degan. Bir narsani nimaligini bilish, uni ziddini bilish bilan bo'ladi. Oqni oqligini qachon bilamiz? Qoraga solishtirganda bilamiz. Qoraga solishtirsangiz bilinadi. Oqni ham oppoqmi yo sal maloshnimi? Uni ham o'sha ikkalasini solishtirib ko'rganda bilasiz. Maloshni rangini bunda qaraganingizda odatda oq ko'rinaveradi. Lekin uni ziddini ko'rish kerak, ziddini bilish kerak. Bugungi kunda Rossiyaning bosqinchilik siyosati oqlamaydi hech kim. Ertaga bu bosqinchilik siyosati O'rta Osiyoga ham ta'sir qilishi mumkin. Turkiyaga ta'sir qilishi mumkin. Bu xavotirlar bor. Bunga biz qarshimiz. Hech qachon bosqinchilik siyosatini oqlamaymiz. Lekin Ukrainani ya'ni qo'shnisi bilan yaxshi bo'lish kerak bo'lgan o'rinda NATO uni chaqirib, unga a'zo bo'laman deb, NATO uni kuchlariga o'zini atrofida joy berib, tuzilgan shartnomani buzganligi ham bor. Buni mana shu shartnomani buzishlik uchun Yevropani siyosiy harakatlari, o'sha ma'lum Soros tashkilotlari, boshqa tashkilotlar Ukrainada inqilob harakatini oldindan rejalashtirishdi, qilishdi. Ya'ni o'sha Ukrainadagi bitta shutni prezident qilishdi. Shut u. Ko'rgansizlar, bu QVNlarda chiqib yurgan bola, galiboylikni targ'ib qilib yurgan bola, nima desa xo'p deydigan odam. NATO'ga qabul qilamiz deb uni keyin uni orqali xalqini shunaqanga qilib aldashdi. Ukraina xalqi bechora aksariyati bu masalada o'zi urush tarafdori emas. Stol ustiga o'tirib gaplashsa bo'ladigan vaziyat, lekin bo'lgani yo'q. Shartnomani buzdi. Rossiya nima qiladi? Chegarasiga bir narsa qiladigan bo'lsa, o'zini himoya qilish kerakmi? Masalan, Karim davrida Rog'un gesini qurishlikka qarshi bo'lardi Karimov. Nimaga? Biz chegaramizda ertaga bu muammo bo'lsa o'zbeklarga ta'sir qiladi derdi. Bu siyosiy harakat. Hozir Qirg'izistonga Amerika katta bitta poligon quraman desa, bizga xavotirlik joyi bormi? Bo'lsa misol uchun. Xavotir qilasiz qo'shningiz. Afg'onistonga uraman deb O'zbekistonga katta poligon quraman desa, Afg'oniston xavotir qiladimi? Qiladi. Bunga o'xshagan siyosiy qarashlarga qaraganda, Rossiyani ham o'zini jihatidan qarasa haqli tarafi bor. Men har doim o'rtada turib, mo'tadil munosabat bildirib keldim. E'tibor bergan bo'lsanglar,
İnce itibarga malik adam nesmen? Ben misal etiyek ben. Kimdir? Mana şu meselelerde eğer çendi ki mini sohbetimi işitken bu ise kuruyorlar. Fakat o şey giyperestler, o şeylerini tarafından turup yollengenler, troller mini urusperest deyişi başladı. Urusperest meseleğimi açık bilerek hamlesi. Ben aslında millet tarafdarı bu genelde. Rusya'da resmen 3 milyondan aşık 4 milyonga yakın Özbek işle yaptı. No resmi 6-7 milyonga yakın bizi halkımızı vakilleri var. Bu yani Kırgızistan, Tacikistan'da koşsa tahminen 10 milyonga yakın adam var. Burada hepsi Müslüman yigitler, aileler. Onların teşvişini kılışımız gereği mi? Uşa manada onların himayesi için yapırışki hakkımız var mı? Mesela Azan TV bekilip gitti. Ben teşviş kıyan edim. Hey, bu Azan TV'den biz tasavvuf derslerini kütemiz. Azan TV'den biz halkımızda dini, diyanetke alakadar mavzularını haklayımız. Siyasetçiden çıkarı alışken, Kemal'ın Rabbimi çıkarı alışken, taraf yok, karşısında başka adam yok. Bitti varatanı koyu alışken, uşengi top tipi atışıptı. Propaganda bu. Rus propagandasiga muxolif bular Yevro propagandani amalga oshirishdi. Noto'g'rimidi? Noto'g'ri edi bu gap, bu ish. Nimaga? Qarshi tarafni ham, ya'ni professional jurnalist faqat bir tomonni qoralay oladigan jurnalist emas. Yoki faqat bir tomonni oqlay oladigan jurnalist emas. Professional jurnalist ikki tarafga varatani qo'yadi, darvozani o'rtaga to'pni tashab qo'yib, keyin o'yinni sizga ko'rsatib beradi. Oddiy futbolni sharhlayotgan odam bir tarafga yon bosib sharhlasa, hamma ko'radigan odam g'ashit keladi. Shu boshqa odam sharhlasa bo'lmaydimi deydi. Oddiy futbolni. Faqat Rossiyani bizga nima deydi? Ota-bobolarini bosib olgan. Voy. Tarixni. Mana shu SSR tarixi O'zbekistonga bo'lgan bosim tarixini manaman degani bilan o'tirib ilmiy bahs qilaman. Bizni bosib olgan ateist sistemasini orqasida Yevropa bor. Ruslar qo'li bilan qildi, u sistema ruslarniki emas edi. Ruslarniki undan oldingi bolsheviklar, mensheviklar, mensheviklarni bizni bosib olishligini ham orqasida Yevropa bor. Va bitta bir narsa bor. Men shu siyosiy masalalarda o'zimni manam o'zimni qarashimni aytib qo'yay. Tahlil masalasi shaxsan o'zimniki, ya'ni kimdir bunga mas'ul emas. Qo'shilishga ham majbur emassiz. Men diniy qarashga gapirmayapman. Yer yuzida hududlar bilan bahs qilish to'g'ri emas. Masalan, Turkiya bilan Rossiya to'g'ri emas. Ukraina bilan Rossiya to'g'ri emas bu. O'zbekiston bilan Qirg'iziston. Bu ham to'g'ri emas bahs ma'nosida. Nimaga? Yer yuzida ikkita millat bor. Musulmon millati bor, kofir millati bor. Kofirlarning ichida tarqoqliklar bor. Kofirlarning ichida, masalan deylik, nasroniylar bilan yahudiylar bor. Ateistlar bilan buddistlar bor. Bular ham hammasi kofir kategoriyasiga kiradi, lekin sinfma-sinf. Endi nasroniylarning o'zida ham biz bilganlarimizdan 3 tasi bor, hozir 4 tasi bor, misol uchun katolik bor, protestant bor, pravoslav bor, undan tashqari protestantlardan chiqqan Yehova shohidlari bor va undan keyin porchilib ketadi. Bular hammasi kofirlar. Hammasi kofirlar, lekin o'zlarining ichida o'zlarini ham kofir deydi ularni. Yevropa nasroniy. Masalan, qadimgi Rim hududlari nasroniy. Rossiya nasroniy, lekin Yevropa nasroniylari Rossiya nasroniylarini musulmonlarni yomon ko'rgandek yomon ko'radi. Musulmonlarni yomon ko'rgandek yomon ko'radi. Turkiya bilan hozirgi Rossiya o'rtasida 27 dan oshiq urush bo'lgan. Hammasida Yevropani nasroniylari Turkiyaning tarafida turgan. Nimaga? Rossiyaga jon jahdi bilan qarshi. Va siyosiy qarashlarda globalistlar, siyanistlar, evangelistlar va musulmonlar o'rtasida yer yuzini qaytadan taqsimlash kerak degan tushunchalar bor.
ularni bilmasdan shaxmat donasini orqasida qancha figura borligini bilmasdan shaxmat o'ynamaysiz. Tushunmaysiz qanaqa xot ketayotganligini. Biz juda tor doirada tarshiyapmiz da hozir. Rossiya, Ukraina. Yo'q. Dunyo maydonida jang ketyapti. Rossiya Ukraina bilan urushmayapti. Rossiya o'sha Yevropadagi butun LGBT tarafdordan tortib ateizmni qo'llab-quvvatlaydigan dinni yo'qotaman deyotgan globalistlar sistemalariga qarshi urushyapti. Nimaga ular birinchi kelib shuni taklif qilaveradi. Shuni taklif birinchi shundan boshlaydi. Dini erkinlikdan boshlaydi. Yehova shohidlarini tiqishtirgisi kelaveradi. Nimaga desa, maqsad siyosiy. Sharqiy Temurni yarmini bo'lib olishdi, yer peri bilan olib olishdi. Nasroniylashtirishdi odamlarni. Kelajakda dinni, nasroniylikni ham, islomni ham yo'qotamiz degan sistema hozir qo'lida katta kuch bor. Hozir Xitoyga qarab ya'ni xurujini harakat qilyapti, Afrika o'lkalarini sotib olib yangi harakat qilishyapti. Amerika juda katta ehtimol bilan parchalanib ketadi, uzoqqa bormaydi, juda katta ehtimol bilan. Trump mana shu narsani ogohlantiryapti, o'shuning uchun Trumpni bloklashyapti, uning ustida sud hamma adolatsizlikni qilishyapti. Muzaffar siz xafa bo'lyapsiz-da, Trumpni ustida adolatsizlik qilishyapti. 90 millionmi? Shunaqa taxminan podpischigi bor edi anaqada. Twitterda bloklashdi, yo'q qilib yuborishdi. Endi hozirgi kunda eski kirmoqchilarni ochishyapti, Trumpga nisbatan har xil ish qilishyapti. Lekin hech kim Biden janoblarini o'g'li haqida indemayapti. Porno kinolarni olganligi, narkota bilan tushganligi, qizlar bilan tushgan yalang'och suratlari haqida hamma mavzuni bekitib o'tib ketyapti. Ozodlik umuman gapirmaydi. Ozodlikni majburiyati bor. Nima majburiyati? Bir oy yoki ikki oyda LGBTni yoqlab post qo'yish kerak. Ozodlikda ishlayotgan Sarvar Usmondan tortib, ozodlikda ishlayotgan o'zbekman, musulmonman degan odamlarni hammasini shunda ustdan chizib qo'yavering. Ular vatan xoinligini sharaf degan odamlar. Ularni gaplarini to'g'ri deb talqin qilish juda ham xatarli. Chunki ularga berilayotgan yuvindini evaziga gapiradi. Shaxsiy o'zini tushunchasi bo'lishi mumkin emas. Til aylanaveradi oson. Iya bilmay qopdan telefonimga masalan o'shalarning guruhi yoki mana shu tashkilotlarning ichida masalan mana atlas ko'ylakni, ishtonni kiyib chiqqan tarixchilar bir kuni nima qildi? E'tibor bering, shu siyosiy manevr bu. Galiboylarni LGBTni bayrog'ini post qilib qo'yadi-da, keyin uchib tashlaydi. Keyin men bilmay qopdan telefonimga hujum bo'pti, bilmasdan qo'yilib ketibdi deydi. U gaplari bor-ku, uzr ma'zurlari. Unga buyurilgan tomonga qizig'i yo'q. Ular sen qo'yasan deb majburiyat qo'ygan, uni qo'ygan. Undan uyog'ida bu yoqdagi bizning xalqimizga uzr ma'zur aytaveradi. Aslida anularning vazifasini buyurgan buyrug'ini bajargan bo'ladi. O'shaning uchun ularni qo'llab-quvvatlaydi. Trollar to'xtamayapti, to'xtamasdan harakat qilishyapti. Nimaga? Trolling. Trampni saylovida trolling harakatlarini shaxslar qo'lda boshqarganligini bo'yiniga qo'yishdi Facebook'ni. Zuckerbergni alohida bitta xonada 50 millionga yaqin ovozni yo'naltirganligini isbotlashdi. Hozir bizning ichimizda bu trollar prosta tak yuribdimi? Buni shunday deb o'ylayotgan odam ancha sodda odam. Rossiyani tanish uchun, masalan, Rossiyani yomon deyishimiz uchun uni ziddini, yaxshiligini isbotlab berish kerak bizga. Uni ziddi hozirgi kunda Yevropami? Xo'p, Yevropa zo'rmi? Fransiya zo'rmi? Fransiyada allaqachon burqani taqiqlab qo'ydi. Burqani taqiqlaydi, ro'mollikka osiladi ularda. Altı millionga yaqin musulmon bor Fransiyada. Masjid ochishga ruxsat bor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni karikatura qilishga ham ruxsat bor. Rossiyada karikatura qilish mumkinmi Rasulullohni? Qamaladi. Shvetsiyada Qur'onni yoqishga ruxsat bor. Uni politsiya himoya qilib beradi. Odamlar
maydonga chiqadi, miting qilib Qur'onni yoqib, odamlarga namoyish qila oladi. Qonunan, qonun himoya qiladi ularni. Rossiyada Qur'onni yoqib bo'lmaydi. Yevropada, Germaniyada LGBT guruhlari miting qiladi, o'zining kuni bor, bayrami bor, odamlarga tekinga ovqat tarqatishadi, mitingda bayroqni ko'tarib yuradi. Rossiyada mumkin emas. Yevropada bachchavozlar bor, Rossiyada ham bor. Yevropada zolimlar bor, Rossiyada ham bor. Bu tomonlarni solishtirib, oxiri shkalani olib kelsangiz, solishtirib ko'rganingizda ulardan ko'ra Rossiya afzal bo'lib chiqadi. Shu gap adolatli fikrmi yoki Rossiya parastlikmi? Adolatli fikr bu. O'rtaga ilmiy haqiqat qo'yyapmiz biz. Men masalan shaxsan ilmiy haqiqatni qo'yyapman. Xo'p, solishtir deyapman. Yevropada bolangizni LGBTdan qaytarsangiz, bola shikoyat qilsa, bolani sizdan tortib olishadi. Qaytib berishmaydi. Rossiya uni qamas. Ya'ni minglab narsalarni solishtirib ko'rsangiz, 1000 ta Rossiyadan, 1000 ta Yevropadan narsani olib kelib solishtirsangiz, men musulmonman, o'zbekman, millatim uchun bog'liq insonman, solishtirib ko'rsangiz, 1000 ga 1000 narsani, mavzularni. Kamida 100 ta shkala bilan Rossiya yutadi. Bizni e'tiqodimizga, bizni polzamizga yutadi. Mana shuni uchun ham o'sha payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlarida Vizantiya bilan Rum imperiyasini o'rtasida, ya'ni Fors bilan Rumni o'rtasidagi jangda sahobalar Rumni tarafini olgan. Mana shu ehtimol bilan Rum mushrik bo'lgan. Lekin ahli kitoblik e'tibori bilan Rumni tarafida turishgan. Garov o'ynagan Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Garov o'ynashgacha borish, demak, bahslarda hali oyat nozil bo'lmasdan turib, musulmonlar Rumni tarafida ekanligini e'lon qilgan. Rum parasi bo'ldimi shunda sahobalar? Bu gapni ilmiyligi kimga yoqmayapti? O'sha LGBT targ'ibotchilariga yoqmayapti. Aytishyaptiki, abrori deyishyapti, bosinglar, obro'siga tajovuz qilinglar deyapti. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi khirmanihi. Nohaqlarcha qilingan harakat ziddi bilan jazolanadi. Menga obro' kerak emas, rostdan ham kerak emas, do'stlar. Shaxslarning obro'si nisbiy bo'ladi. Men sizni hurmat qilardim, endi hurmat qilmayman. He, hurmat qilsang ham, qilmasang ham menga qizig'i yo'q. Men hurmat qilinadigan odam emasman. Hurmat qilinadigan zot payg'ambar alayhisolatu vasallam. Sahobai kiram, mujtahidu izom. Ular hurmat qilinadigan zotlar. Biz kimmiz? Lekin afsuski, hurmat qiladigan odam ko'payib ketyapti. Bu menga nisbatan xavotirli narsa. Havolanib ketishligimni eshigini ochadi. Alloh asrasin, men o'sha uchun iloji boricha hurmat qiladiganlardan uzoqda yuribman. Yuraman. Dunyoni qaysi chetiga bormay safarim ko'payib ketdi. Shu tanigan odam chiqyapti, kelib ya'ni hurmatini ko'rsatdi. Yetti. Menga kerak emas. Nimaga bunaqa bo'lyapti desa, bizga nohaq hujum qilayotgan, ilmiy gapimizga, ilmiy bahs javob qaytara olmayotgan odamlarni qilgan tuhmatiga qarshi bu Allohni raddi fe'li bo'lyapti. Qadari ilohiy bo'lyapti. Mayli, shaxslar haqida emas-da mavzu. O'shaning uchun do'stim, fikrda qanaqa qarashda bo'lishingizdan qat'iy nazar, Yevropa parast, rus parast deb musulmonni haqorat qilishdan saqlanaylik. Kim qaysi qarashda bo'lsa bo'laversin. Siyosiy qarashlar dini ya'ni unsurni tashkil qilmaydi. Bu nima demoqchiman? Hazrat Abu Hanifa rahimahullohni o'z zamonalarida siyosiy qarashlari kitoblarida tasdiqlanmagan. Nima degani bu? Mavjud xalifaga ya'ni haqdor deya Zayd ibn Ali ni, ya'ni Zaynul Obidinni avlodi bo'lgan Zayd ibn Ali ni haqli deb bilganlar. Muhammad nafsi zakiyani avlodi.
ya'ni imom Husaynning avlodlaridan qolgan, ahli baytdan bo'lgan Zayd ibn Ali'ni xilofatga shu haqli mavjud xalifadan ko'ra bu haqli deganlar. Siyosiy qarashda yoqlaganlar. 10 ming dirham moliyaviy yordam berganlar. Mana shu siyosiy qarashdan xavotir qilganligi uchun xalifa Abu Hanifa rahimahullohni chaqirib qozi bo'lasiz degan. Chunki saroyga qozi qilib olsa, oldida turadi, fikr qarashlarini o'rganib turadi, qarshi tarafga yon bosib ketmaydi deb o'ylagan xalifa. Buni Abu Hanifa juda zakiy bo'lganlar, bilganlar. Yo'q deganlar. Men qozi bo'lmayman deganlar. Qozi bo'lasiz degan. Yo'q degan. Men loyiq emasman qozilikka degan. Yolg'on gapiryapsiz degan xalifa. Deganda yolg'onchini siz qozi qilmoqchimisiz degan. Keyin shunga qamagan. Keyin chiqqanlarda qochib ketganlar, Makkaga ketganlar. Bir qancha yurib kelganlarda yana yangi xalifa bo'lgan, u ham uni davrida ham unga qarshi o'sha xalifani davomchisini yo'qlaganlar. Va shu sababdan qozi bo'lmayman deb qamalganlar. Ba'zi rivoyatda kaltakdan, ba'zi rivoyatda zaharlangandan, ba'zi rivoyatda uylariga ketib, uylarida vafot etganlar. Abu Hanifa rahimahullohga tegishli bo'lgan fikriy, e'tiqodiy, fiqhiy kitoblarni birortasida mavjud xalifaga, mavjud rahbarga qarshi isyon qilish to'g'ri deb yozilmagan. Imom Tahoviy Aqidatut Tahoviyya asarini boshida yozgan Abu Hanifa, Imom Muhammad, Imom Abu Yusuf kabi ulamolarning bu qarashlari deb e'tiqodni yozib shu kitobda mavjud xalifaga, mavjud rahbarga qurol ko'tarib chiqishlikni to'g'ri deb bilmaymiz degan. Qurol ko'tarib chiqish, qarshi fikr bilan odamlarni oyoqlantirish to'g'ri emas degan. Nimaga? Buni zarari xalqqa bo'ladi. Zolim zotan zolim, mabodo zolim bo'lsa, u zulmi orqali agar unga qarshi chiqilsa, zulmini qonuniylashtirib oladi. Ana deydi, 99'da portlatdi-ku, ur hammasini deydi. Ho'l quruqni yondirib yuboradiki. Ha nima qilish kerak desa, biz nafsimizni poklab, iqtidorimizni tarbiyalab, xalqimizda birdamlikni, jipslikni ta'minlab, millatimizni rivoji uchun do'st bilan dushmanni ajratib, bismillah deb ozoz bo'lsa, ozoz, katta qadam bo'lsa, katta qadam bilan oldinga tashab boraverishimiz kerak. Ozodlikni gapini ko'tarib yurganlar millatni o'ylamayotgan odamlar. U chiroyli ko'ringan, tanqidni zo'rini qildi-ku degan gaplar hammasi sizga, bizga, millatga zarar gaplar. Ozodlik o'zbek millatini manfaatini o'ylab gapirishi mumkin emas. Mumkin emas, ularga taqiqlangan. Ozodlik nima gapirsa, Amerikani manfaati uchun gapiradi. Nima gapirsa, u hatto Sherali Jo'rayev haqida gapirsa ham, hatto Munisa Rizayeva haqida gapirsa ham, ozodlik o'zini unga pul berayotgan Amerika Kongressini oqlash uchun harakat qiladi. O'sha tomonga globalist sistemaga odamlarni moyil qilish uchun gapiradi. Shuning uchun o'zbeklarda ajoyib maqol bor. Yolg'onchining rost so'zi ham yolg'on. Iflosning tozaman degan gapi ham iflos. U iflos bo'lgandan keyin tozaman degan gap uni o'sha gapini ham tozamasligini bildiradi. Shuning uchun ozodlik bir narsa chiqarsa, ya bir narsa gapirsa, nima deysiz bunga deb uni gapini ko'tarib yurmang. Siyosiy qarashda ozodlik qo'llayotgan gap to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin gapirayotgan odamning gapi o'shunaqa odam bo'lgani uchun tashavoriladi. Unga muhtoj emasmiz-da, hozir bugungi kunda o'zimiz yaxshi bilamiz. Siyosiy qarashlarda bahs qilsangiz qiling. Lekin musulmonni sha'ni, obro'si, uni fikri borligi hurmati tursin. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Ma'qulmi? Chechenistonning ham fikri shu. Chechenistonning
mustaqil bo'lish kerak edi, bo'la olmadi, mustaqil bo'laman deb keskin tomondan yurganda o'zi milliondan oshiqroq aholisi bor edi, 200-300 ming aholi o'lib ketdi. Keyin ulamolar hey to'xtaylar deyishdi. Bunaqangi reskist, keskin munosabat millatni yo'q bo'lishlikka olib keladi. To'xtanglar deyishdi. Maqsadimiz nima? Xalqni tarbiyalashmi? Kelishib yashaymiz deyishdi. Chunki sulh. Sulh juda katta fath, yutuq hisoblanadi aslida. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning Hudaybiyya haqidagi hodisalari bunga misol. Ko'p aytganmiz. Mana shundan foydalandi ulamolar. Yaqinda e'tibor bergan bo'lsanglar, buni ham munosabat sifatida aytib ketay. Bu molni yo'ldoshi bir anaqa chiqaribdi. Rang ko'r, hol so'r degan. Buni men oldinroq post qo'ygan edim. Rang ko'r, hol so'r deb bu Yashar Nuri Öztürk degan bir odam bor. Ilohiyot fakultetida o'qigan, imom xatib litseylarini bitirgan, keyin ilohiyot fakultetlarida o'qigan, Yevropada adashmasam Fransiyada o'qib, keyin kelgandan keyin reformator bo'lib olgan o'zicha. İslam'ını, maşallah, İslam'ını reforma kılıç bahanesi de. Hurun İsa'nı kör yapsın değil mi? Hurun İsa yürüp kevaldılar da beni aldım ya. Assalamu aleyküm deyip koyayım. Aci kıp koyayım. Aci kımadınız ki? Aci. Bu neymişse gəpir yaptı hazır? Da gəpir vereyim. Zuhal Can kanıla. Bunu alıyla. Bismillah. Endi ushlab turinglar bu fikrlarimizni bo'lib oladilar. Ya'ni islomni reforma qilish da'vosini qilishni boshlagan u odam. Faqat Qur'on mu'miniman, Qur'on musulmoniman qilib Turkiyada harbiy kuch, Otaturkchilar, o'shunaqangi solchilar asosiy kuchni egallagani uchun o'shalarga patxalimni qilib, ularga diniy tomondan ham sizlarning ishinglar to'g'ri, islom ham sizlarni qo'llab-quvvatlaydi, Otaturk ham Imom Mahdiyni o'rnidagi odam, u ham Qur'onni mu'mini bo'lgan qilib, ularga yoqadigan gaplarni gapirib yurdi. Keyinchalik Oq partiya AKP iqtidorga kelgandan keyin İslam, Müslüman halkını yelkesine şamal tegişi başladı. Ve onlarını indi hohlagancha gapirishlikke, yani üstüden hohlagancha hakaret kılıçlikke imkaniyet kalmadı. Erkin fikir bugünden ikin Müslümanlar çıktı, ulamalar çıktı. Ve bu Yaşar Nuri Öztürk'ün gaplarını Müslümanlar akseriyeti notori ekanligini bilib oldu. Yaşar Nuri Öztürk İslam'da deizm degan kitap yazdı. Eng oxirgi kitoblardan biri. Eng o'limidan oldin yozilgan kitob. Kitobni o'qisangiz, deizm qutiladigan yo'l degan. Deizm nima degani? Deizmni ta'rifini o'qing. Deizm tangrini, tangri ham, Alloh ham demaydi u. Qandaydir yaratuvchi bor bo'lish kerak. Bu endi yaratilgandan keyin bu yog'iga odamlar o'zi ketadi. Payg'ambarlar yo'q. Din yo'q. Hamma o'zini axloqga qarab ketaveradi degan. Shu gapni gapirdi. Mashhur ziyoli insonlar oqibatda deist holda o'ldi deyishdi. Yashar Nuri Öztürk'ni. Basharasini ko'rsatib qo'ydim. O'sha dastlabki paytlarida tuppa tuzuk odam bo'lgan. Keyin borgan sari maymunlashib, kaltakesakka aylanib, echki emar bo'lib, oxiri chuvalchang bo'lib o'ldi. Inson rangi ketadi, quvvati ketadi qarigan paytida, lekin fayzli bo'lib qariganlar ham bor. Bu insonni o'lar paytida shu darajada rasvosi chiqdiki, Xalq TV degan televideniyasi bor. Turkiyani. Xalq TV'de o'sha JHP'chilarniki, ateistlarniki, İzmir'ni eng alkashlari, eng o'shunaqangi harom xarishdan qo'rqmaydigan qismini kuzatadigan televideniya. Shunga chiqib olib, ona avrat haqoratlarini qildi. Bu turklarda shunaqa qo'yadi, ya'ni shunaqa deydi.
falan koyacağız. Şu gaplarını yapırdı. İçkilik, içişlikini kolu bilen alkışladı. İmam. Bir beytler imam bugün. Kur'an'ın tercümesini yazgın. Şu adam. Yani İslam'ını reforma kılaman deyip, CHP'çilerge yok aman deyip, siyasi karşını kullab kuvvetleyman deyip, uzunu Allah-u Teala reforma kıp koydu. İnsan kanaka kılıp insandan maymunge, keltekisekke, içkemerge eylenip, çuvalçenge eylenip geçişini kursatıp koydu. O rasımdır. Bunu o zaman Türk dilden tercüme kılıp, Türkiye, yani Türkiye içtimai tarmağı da yazılgen dersini tercüme kılıp koygen ben. Şunu yaptı da, mal yoldaş. Keyin ben kör hal sor deyip, Ramazan Buti Rahimahullah'ını portlet varışkallarını kirtirip, bana Ramazan Buti niyem deydi, portlet vardı. Demek, uyan, şuna kama, ahir rasva buldu mu uyan? Ben uşakta ayet kirtirgen edim. Ayette Allah Ta'ala yoldan adaşken kafir Allah'ın ayetlerini, inkarkı gellerini, akıbetini dünyada yan kursatadı. Ve Allah Ta'ala sari'ul hisab, o da tiz hesap kıladı degen ayet kirtirgendim. Ramazan Buti'nin hayatını misal kılıp, bana bunu yem ahiru şuna kabuldu ki. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah'ını misal kirtirip, bunu yem akıbeti şuna kabuldu ki. Diyepti. Ben ne bana misal kirtiriyip, ben bunu bana misal kirtiriyip. Ramazan Buti Rahimahullah'ı suikast kılıngen bu ise, Hadrat-ı Ali'ye hem suikast kılıngen, Hadrat-ı Umar'ı hem suikast kılıngen, Hadrat-ı Osman'ı hem suikast kılıngen. Lekin ular keltekisek bu olmagan. Ular aroqni içsem nima qipti degan odamni qo'li bilan olqishlamagan. Ular deist odam najot topadi demagan. Bular ya'ni bu mol yo'ldoshga o'xshagan, Bobo Murod Abdulla bechoralarga o'xshagan odamlar har qanday matndan o'ziga mos ma'noni qidirib topaveradi. O'shaning uchun ularni ya'ni aniq bir pozitsiyasi bo'lmaydi. Qur'ondan xohlagan oyatni bering, xohlagan ma'noni chiqarib beradi sizga. Maqsadi nima? Diyonat emas. Maqsadi siyosat. Siyosat. Oyatni o'qib, oyatni mana shunga tushadi, mana shunga tushadi qilib ko'rsatyapti. Lekin keltirishi, ha dunyoda o'lim hammaga bor. Lekin bu Yaşar Nuri Öztürk kebi ölüş Müslümanlığa nasip kılmasın ilahiyat. Bu adam harlar içi de har buldu. Cenazesi ge birer tane Müslüman barma dedi işte imamdan başka. İmam nümege vardı, imam mecbur idi. Siyasi hareket, siyasi karış, Müslüman ben degen cayları var. Biz de Hanefi mezhebi bu içi cenaze dua hesaplanadı. Siyasi bir miting yokuşurken nerse öyle uğradı. Onu kabrı içi de hesap kitabını Allah biledi. Doğru, biz hem bilmiyemiz onu halat, nümenlik edin. Lekin kıyan amelige kore onu İslam'a karşı, yani Kemal Yoldaş, seviye cihatı ben anca pastı bundan, Kemal Yoldaş'ın hadir yükündeki hareketlerini korsayız, o şey Yaşar Nuri Öztürk'ün hareketlerini çizgıdık ediyetken oradan. Kemal Yoldaş'ı kim Müslüman diyarıydı? Sünnetlerde inkar kılıp, İmam Buhari'ni hakaret kılıp, Umaviler deyip. Bunlar Muaviye radıyallahu anh'unu, Ebu Sufyan'ını, Hind binti Utbe radıyallahu anh'unu, Ecmaillerini hakaret kıladı. Bunu kattan o gel, aynen Yaşar Nuri Öztürk'ten o gel. Yaşar Nuri Öztürk'ün kitaplarında hemen var. Şularını hakaret kıyın. Umavilik dini, bizi ahli sünne vel cemaanı, İtikad silsilesini, şacarasını Umavilerini dini deydi. Ha, sini dinin kanakası. Biz Kur'an Müslümanları biz deydi. Bu hareket dostlar Özbekistan yani halkı gözünü açış gereği bugün ihtiyat buluş gereği bugün hareket. Bunlar hazır bana Baba Murat Abdullah Konstitüsiye yazgen. Konstitüsiyede Kur'an asosli bo'lish kerak, doktrina e'lon qilyapti. Nimaga bunaqa qilyapti deb o'ylaysiz? Bu yaqinda ha Turkiyada bu anaqada sud mahkama jarayonlarida hozir
Kemal'ın yoldaş kaçıp gitken Türkiye'den Türkiye'ye kese kameladı. Türkiye'ye kiramaydı doğru. Bu Avrupa'nı haklar yurttu. Baba Murat Abdullah yakın ortada Avrupa'da uçadı bu. Nemege bu geplerini yapırışı yaptı? Uzbekistan hakkında azatlık BBC yapırı yaptı. Amerika avacı Uygur yurttu mu? En taşkarıda biz namzatımız diyepti bunlar. Uzbekistan'da mabada hain kerey bosa biz namzatımız diyepti. Mana bizdeki institüse var. Sizlerge makul. Mana Kur'an'da biz asas kıvaramız. Ne kadar asas kılasın? Sizler haklıgen narsaylarını buradan çıkarabiliriz. Kur'an'da Allah tahkiklemegen narsanı hiç kim tahkiklaşki hakkı yok deyip yürüyordu. Yakında Özbekistan'da burka tahkiklengeni uçun. Nima dedi çıkıp, ona doğru kıldı. Kur'an'da bana burka degen narsa yok. Tahkik doğru diyepti. Ha, Kur'an'da burkanın tahkiklaşı yok ki. Ha, Hanefi mezhebiga ko'ra yüzünü açıp yürüyüşlikke icazat bar. Hicabke karşı bosa, onda onu keskin karalasay buladı. Burka kiyilmesin dese, onu siyasi manada biz kollab kuvvetlesek buladı. Şu orunda yine bitti münasibatta etip getey. Müfti hadratlarını çıkıp aytken Cuma mavizasındaki gapını koyuşup, cüdüküp adam müfti hadratlarına namakul gaplarını gapını yaptı. Müftinin gapı da ilmi makanattan çekiniş yok. Endi bunu malum bir mahsus narsaga yo'naltirib, ateistler, sekulyarlar, o'sha Kemal Yo'ldosh, Bobo Murod Abdullaga o'xshaganlar o'zini manfaat uchun qo'yib yotibdi. Hatta ilmiy gap. Ha, aslida burqa taqvo masalasi. Hijob fatvo masalasi. Muftiyning vazifasi fatvoni aytish, taqvoni odamlarni o'ziga qo'yib berish o'zi. Agar taqvo qilaman desa-yu fitnaga sabab bo'ladigan bo'lsa fatvoga ergashsin. Bular ilmiy gaplar bular. Biz shaxsiy manfaatimiz uchun millatga keladigan zararni bo'ynimizga olishga haqqimiz yo'q. To'g'ri gaplar bular. Buni to'g'ri tushunganlar tushunib turibdi. Muftiy hazratlari to'g'risidagi noma'qul gaplarni tarqatishdan saqlanaylik do'stlar, birodarlar. Biz yaqin do'stlarimiz, birodarlarimizni ham ko'rib qoldim shu narsani. Muftiyni aytgan gapida ilmiy makonatdan chekinish yo'q. Bunga munosabat taqiqlash masalasi, nimaga taqiqlayapsan desa, identifikatsiya uchun deyapti. Kimligini bilish uchun deyapti. Dunyoni hamma joyga boring. Masalan, Misrga boring. Misrda yuzini bekitib kirsa, yuzingni och deydi. Kameraga olish uchun aeroportdan o'tayotganda, pasport tekshirayotganda o'sha masalalarda, ya'ni yuzingni och deyish, uni ro'molingni yech deyish bilan bir xil emas. Ro'molingni yech desa bu to'g'ri emas. Bunga muftiy ham qarshi, biz ham musulmonlar hammamiz qarshimiz. Endi shu masalalarni ozodlik ko'tarib chiqadi. Go'yoki ozodlikdagi Barno Anvar ro'mol o'rab yurgandek. O'zi ro'mol o'ramaydi keyin, nima kerak bor ularga ro'mol masalasini? Mavzuni ne kadar nozikligini ko'ryapsizmi? Shuning uchun ro'mol masalasi bunga o'xshagan narsalarni u Kemal yo'ldoshlar, ya'ni aynan muftiyning gapini o'zini manfaatiga burib ko'taryapti. Yo'q, u butta Kemal yo'ldoshlarning gapini quvvatlayotgani yo'q, ateistlarning gapini quvvatlayotgani yo'q. Muftiy ilmiy gapni gapiryapti, fatvoni beryapti. Fatvo bo'yicha fatvoda harom narsa yo'q. Barcha Hanafi mazhabi ulamolari yuzni to'sish masalasida fitna sababini illat qilib keltirgan. Fitna bo'lsa to'ssin degan. Demak, fitna ehtimolini yuqori birinchi planga chiqargan. Hozir yuzini to'ssa fitna bo'lyaptimi? Fatvoga yuzini ochsa zarari yo'q. Deyapti bu masala ilmiy masalasi. Endi Yashar Nuri o'z turkni chizig'ida ketib, o'shani qo'llab-quvvatlab, o'shani ustozim deb yurgan Kemal yo'ldoshlar, bular o'sha deizmni qo'llab-quvvatlayapti. Men yuqorida aytdim, deizm yutuq deyapti. Ibrohim alayhissalom deist bo'lgan deyapti Kemal yo'ldosh. Buni qayerdan olyapti? O'sha Yashar Nuri o'z turkdan olyapti. Dilnur Kamilov deist ekan.
ya'ni İbrohim alayhissalomga o'xshab deyist ekan. Kamol yo'ldosh uyalmasdan shuna deyapti. Endi ularda uyat yo'q. Hayoki zotan yo'q. Bularda hayo ham yo'q, zotan yo'q. Bular nima uchun bu narsalarga urg'u berishni boshladi? Bobomurod uchiga chiqqan, ilonni yog'ini yalagan, tulkiga 3 yil dars bergan, kaltakesakni 3 yil tarbiya qilgan odam. Bu odam o'sha Usmon Haqnazar nomi bilan yurgan paytida ham maqolalarida o'zi xohlagan narsani oq qilib ko'rsatib, o'zi xohlamagan narsani qora qilib ko'rsatish professionalizmiga ega odam. Buni islom bilan, Qur'on bilan deyarli aloqasi yo'q. Buni siyosiy harakatda yutqizgan yutquzuvlarida hozir Yevropaga mana akan qarag'ay, xohlagan ishinglarni qilinglar mana ustimda, men sizlarning xizmatinglarga tayyorman deb turibdi. Tayyorman xizmatinglarga. Sunnatni qoralash kerakmi? Mana menga qo'yib beringlarda deyapti. Ular o'o deb qarsak cholaveradi, lekin bu yoqda o'tirganlar ahmoq emas. Biz musulmonlarning ko'zi alhamdulillah ochilib turibdi. Sunnatga qarshi bular yarim chiziq yura olgani yo'q. Atrofida ergashadigan ko'p bo'ladi. Men bir Turkiyada bo'lgan voqeani aytib berdim. Jinnixonadan 550 ta odam qochib ketib qoladi. Eshik ochiq bo'ladi, 550 ta odam qochib ketadi. Nima qilishni bilishmas turganda bir doktor aytadiki, "Men yo'lini topaman. Nima qilasiz?" desa, surnayni oladi-da, orqamga o'tiringlar. Hammasiga surnay berib, orqasiga turg'izadi doktorlarni. Keyin shahar ko'chalarida surnayni cholib, tut-tut-tut-tut qilib yuradi. Yurganda bittadan jinnilar, qochgan jinnilar haligilarni orqasiga saf turib, poyiz vagoniga o'xshab saf turib, hamma jinnilar yig'ilib qaytadan yana kasalxonaga kiradi. Faqat g'alati hodisa kasallarni sanasa 550 ta jinni qochgan, 670 ta jinni turibdi ichkarida. Odamlar jinniga ham ergashaveradi. U jinniga ergashayotgan odamni ko'rib, u haq ekan, to'g'ri ekan demak. Kamol yo'ldoshga ergashib yurgan odamlarni yaqinmi, kimini jasur degani bilan bahs qildik. Mana bugun YouTube'ga tayyorlashdi, qo'yamiz. Bularni saviyalari, dunyo qarashlari ularga ergashar qadar miqdorda. Ularni saviyalari sal oshiq bo'lsa mumkin emas ularga ergashishi. Masalan, Abdulloh Zuparga ergashish uchun inson to'poy bo'lish kerak, aql o'ta o'tmas bo'lish kerak. Ateist bo'lish uchun aql umuman kerak emas. Ya'ni 0 darajada bo'lish kerak ateist bo'lish uchun. Endi minus 0 bo'lish uchun, minus 1 bo'lish uchun sunnat inkorchisi bo'lish kerak. Kamol yo'ldoshga ergashish kerak. Minus 1 muzlagan ya'ni 0 da muzlaydi-da minus 1 shok ya'ni. Ozgina temperaturasi bor odam, 1 gradus darajada aqli bor odam Abdulloh Zuparga ergashishi mumkin-u, bularga ergashmaydi. Lekin Abdulloh Zuparga ergashayotgan salafiy tushunchadagi odamlar ham agar qo'yib bersangiz, oxir oqibatda shu minusga boradi. Juda ko'p salafiylarni bilaman, borib ateist bo'lib ketgan. Kamol yo'ldosh o'zi misol bitta. G'irt salafiy bo'lgan. Mana ateist minus 1 ga tushdi hozir. Kamol yo'ldoshlarini, sunnat inkorchilarini maqsadlari bor. O'sha maqsad Yevropaga nomzodini ko'rsatish. Islom Abdug'aniyevich Karim vafot etgan kuni, e'lon qilingan kuni namoz normumun chiqdi. Haligi siyosiy ya'ni imkoniyatdan foydalanib janob Putin janoblariga murojaat. Bu tomondan Nazarboyevga murojaat. O'zbekistonda agar siyosiy harakatlarga figura qidirayotgan bo'lsanglar, mana men deyapti. O'zini ko'rsatyapti. Qalbi bitta qiziq she'r bor-u. Dunyoda eng go'zal o'zim.
özümden hem güzel közüm, minden güzeli yok, örgülüp ketey, ah özüm degen. Özü de örgülüp ketey yaptı, namaz darbomun. Millet de oylaşıyor, ne mi deseyle razı mı deyip koyar. Yo, milletni o'ylayman degan rahbar kerak bizga. Hozirgi prezident janoblari o'shani chiqib gapirdi. Katta davlatlar kelib so'rayapti, bo'ldi neytrallik, qaysi tomondasizlar deb so'rayapti. Men xalq tomondaman deyapti. Bu gapni gapirish oson emas. Siyosiy maydonga chiqib, o tepparoqda turib, butun dunyoga xitob qilganda gapirsin-chi. Xo'p. Hop. Qisqaroq kirish qilib qo'ydim. 2-3 ta munosabatlar bor edi, ularni o'tkazdik. Endi do'stlar, savol-javoblar qilsak. Kimda nima savol bor? Mana bu adminligimdan foydalanibdi, 2 ta savol kelgan, bittasini hozir beraman, bittasini chekasiga tashlab qo'yaman-da, inshaalloh. Hozir bittasi Xolid Valid degan bir Shomda yuradigan yigit sizni o'sha Valad Dadu haqida o'sha kastim shimi haqida payg'ambar alayhissalomni qanaqa kiyim haqida savol bergan shu haqida gapirganingizdan boshini kesib olib mana balatadga jihodga fatvo bergan anomga domlani o'qilyapti degan gaplar gapirib yubdi ekan. O'zi bormi shu yerda? Yo'q-da, endi uni shunaqa videosida kuzatgan bolalar unga domla bir fikr bildirib qo'ysin, iltimos deb so'rashgan edi. Bilmayapman nima haqidaligini. Ya'ni bu o'sha Baladadu imimda jihodga fatvo bergan domlani gapini olyapti degan ma'noda. Ya'ni e'tirof qilyapti shuni domla deb. Xo'p, jihodga fatvo masalasi muftiyni vazifasi. Jihod haqida yuqorida aytganimizdek siyosiy qarashlar fatvo o'rniga o'tmaydi. Yusuf Qaradoviy ham Suriyada bo'layotgan ishlarni jihod u yoqqa borish kerak degan gaplarni gapirgan. Bu fatvo deyilmaydi. Bu Kamol yo'ldoshga o'xshagan, ateistlarni harakatiga o'xshagan xotibul layl bu. Ko'chadan oldin bir pozitsiyaga o'tirib olgan, o'zini fikrini shakllantirib olgan, o'sha shakllantirgan fikriga har qanday joydan aqida yasaydi. Buni e'tibor bergan bo'lsanglar, mana bu g'ulom chumoni ergashuvchilari ham shunaqa qiladi. Qodiyoniylar. Qodiyoniylar nima deydi? Ana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf aytganku, ha, shunga ko'ra biz to'g'ri yo'ldamiz deydi. Axir Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qodiyoniylarni kofir degan, u gapni olmaydi. Meni gapimni olyapti, o'zini gapini to'g'rilashga. Nasroniylar bilan bo'lgan bahsda Iso alayhissalom o'lgan degan gapni gapirib ketgan ekanman. Ha, mana ko'rdinglarmi deyapti. Iso alayhissalom o'lgan deb aytyapti Abror aka. Ha, ancha gap to'g'ri, shunga ergashamiz deyapti. Ey, Iso alayhissalotu vasallam o'luvchi, u iloh emas degan ma'noda gapirganman uni. Isoni tirikligini, o'lmaganligini, osmonga ko'tarilganligini necha marta ta'kidladik. 4 soatlab, 5 soatlab bahsda isbotladik. Qur'ondan dalil keltirdik, hadislardan dalil keltirdik. Endi Suriyada jihod deb Ali Sobuniy gapirgan, Yusuf Qaradoviy gapirgan, Valad Dadular gapirgan, lekin tashqaridan turib gapirishgan ular. Ichkarida, Suriyaning ichida turgan, vaziyatni ichidan tahlil qilib kuzatib turgan Ramazon butiklar, hoy kemalaring, ish kattalashib ketadi, biz o'zimiz hal qilib olamiz. Hoy bolalar, hoy o'g'illarim, qurol ko'tarmalaring. Bir zarar ikkita zararga aylanib ketadi dedi. Kimni gapi to'g'ri chiqdi? Hozir Idlibda demokratiya bayroqlari xilpirab, ya'ni majoziy ma'noda. Demokratik davlatning lirasi pul sifatida ishlatilayotganini nimaga chiqib aytmayapti bular? Ayta olmaydi. Qani Abu Saloh savol.
Çünkü Abu Saloh bularga qarshiydi. Men bunu eshittirib ham qo'ydim u. O'zlarini tilidan, o'zlarini. Turkiya kelsa uramiz. Biz demokratik davlat tarafdori emasmiz. Turkiya kofir yurti, Recep Tayyip Erdoğan kofir degan edi shular. Nima bo'ldi qani ular? 2 oyga qamab qo'ydi, chiqarishdi. Bo'ldi, jim yurasan deyishdi. Abu Saloh birodarim, qani siz? Hiç yok. Ovozni chiqarib aytvoring, Abror Muxtor Ali to'g'ri gapirgan ekan. Bizga muxolif, lekin bu gapi to'g'ri ekan. Biz demokratik davlatni qo'lidagi yollanma askari bo'lib qolgan ekanmiz. O'lganlarni qoniga qanday javob beraman qiyomatda? Deb ovozli xabar jo'nating. Abu Saloh. Abdulaziz. Siz endi Tohirlarning jamoatida nima qilgan bo'lsangiz, bu yerda ham shuni qilib berdingiz. Hammani bo'ysundirib, bo'ynidan bog'lab, anularni qo'liga topshirib qo'ydingiz. Lekin qoyil, ya'ni diplomatiyani qoyil qilasiz, gap yo'q. Maturidilar haqida mavzuni ko'tarmang, deyapsizmi? Ko'tarsangiz yuzingiz ochiladi-da. Ularning atrofida yurgan odamlar shu. Bitta gapini kesib olib, mana jihodga fatvo bergan. Oy, fatvoni kim beradi? Fatvoni muftiy beradi. Muftiy. Uni ulamolar tasdiqlaydi, fatvo bo'limlari bo'ladi. Ular tasdiqlaydi. Suriyada bo'layotgan harakat siyosiy harakat edi. Uni boshqanishi Arab bahori edi. Tunis va boshqa joylarda, Iroq, boshqa Libiya, Arab mamlakatlarida buni natijasiga yetkazishdi. Suriyada tomoqlarga tiqilib qoldi. Yevropani harakati edi. Buni Arab bahori emas, Arab qishi ekanligini hamma siyosiy ma'noda ko'rib oldi. Jihad deb butun dunyodagi musulmon yoshlarini e'tiqodidan foydalanib, yollanma askar uchun chaqirdi, o'lgani o'lib ketdi, qolgani ularni qo'lida asir qoldi. Edilibda yurganlar ko'zini bekitib olib, hozir hech narsani ko'rmayapmiz. O'zi hamma yoq qorong'ida yuribdi. Ko'zingizni ochinglar. Oy, quyosh chiqdi. Alloh Qur'onda alaysa subhu biqorib degan. Tong yaqin emasmi degan. Tong otdi, uyg'oninglar endi, turinglar. Abror Muxtor Ali'ni Suriya haqida qilgan ma'ruzalarini qaytadan eshitib ko'ringlar. Va menga emas, meni fikrlarimga tan beringlar endi. Menga kerak emas sizlarni maqtovlar. Chunki u fikrlar meni shaxsiy fikrlarim emas edi. O'sha gapni gapirayotgan bolalarga ham shu. Qo'lga tushib qolgansizlar sizlar. O'tdan chiqib keta olmaysizlar. Hozir sizlarga bo'ldi chiqib ketaver deysin. O'sha zahot qochasizlar. 90% odam qochib ketadi. Imkon bergan zahot. 90 balki sal mubolag'adir-da. 90% odamning ko'zi ochiq emas. Lekin aksariyat qochib ketasiz. Bilib turibsiz o'tda sizni mesrobga tashlashganini. Shunandagi shu gap menimcha yetadi. Aqli esa kelsin. Biz fikrlarni qabul qilamiz. Fikrlarni eshitamiz. To'g'ri bo'lsa eyvalloh deymiz. To'ppa to'g'ri gapingiz deymiz. Noto'g'ri bo'lsa, unda sizlar fosh bo'lib qolasizlar, shundan qo'rqasizlar, shunga kela olmaysizlar. Xo'p. Kimda nima savol bor? Men ab. Ovoz uzilib qolyapti. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Alloh rozi bo'lsin ustoz, ilmingizni, martabangizni ulug' qilsin doim. Hamma vaqt duo qilib yuringizni. Ustoz, ikkitagina savolim bor edi, tez gapirishga harakat qilaman. Birinchi savolim ustozlarimizdan, o'zimizning ustozlarimizdan, endi sizlarni aytmayman, yomon gumonda bormaylik. Alloh rozi bo'lsin, har kun iloji bo'lsa bobomiz o'rgatgandek yarim qora va qora Qur'on o'qiyman. Hozir men Yevropadaman. Shunda meni Qur'on kitobim divanimni, kravatimni yonida bir tumbuchkani ustida turadi. Bir kun bir ustozimizni gaplarini eshitganimda yotoq xonangizda Qur'onni qo'ymang, aslo mumkin emas degan so'zlarni eshitdim ben.
Shunga nima deysiz? Men shunda ozgina shubha bo'lib qoldi, chunki bitta xonali xonaga turaman men. Boshqa qo'yish joyi yo'q, afsuski. Endi bor bo'lishi mumkin, u toza joy emas, albatta. Qur'on u shu yonimda tursa, masalan, kechasi bir tavorat qilib o'qib, keyin uxlayman, duo qilib. Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, hozir aytganingizdek, gapingizni nima qilib qo'ydim, eshitdim. Rossiyadagilar, ya'ni ki nasroniylar kofir degan ma'noda gapirdingizmi, yo men noto'g'ri tushundimmi? Ular ham yakka xudolikka ishonadiku. Shuni tushuntirib bering demoqchiman. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin, ustoz. Salomat bo'ling. Birinchi savolingizga kelsak, Qur'oni Karimni hurmat qilish bobidan Qur'oni Karimga xonangizda eng munosib, toza kindikdan yuqorida bo'lgan joy imkon bo'lsa, o'sha joyga qo'yishlik Qur'onga odoblardan bo'ladi. Lekin bu birlamchi odob emas. Qur'onning birlamchi odobi uni qiroati. Qiroati o'qish, uni tushunish, unga amal qilish. O'shanga yurish kerak. Albatta. Qur'onni asl e'tiborsiz qo'yish, uni chiroyli qilib o'rab yuqoriga qo'yib qo'yishlik unga behurmatlik. Bir kunda bir marta bo'lsa-da Qur'onni ochmaslik unga behurmatlik. Qur'onga hurmat uni o'qish bilan bo'ladi. Endi bir xonada turibsiz, oldingizda taburetka, tumbuchka bor, o'sha tumbuchkaga qo'yasiz, boshqa joy yo'q, bo'laveradi. Oyog'ini uzatish unga yaxshi emas, mumkin emas. Amir Temur haqida shunaqa bir qissa yuradi. Amir Temur bir joyga borsa, bir xonada qolishga to'g'ri kelgan. Hali u mashhur bo'lmagan paytlar ekanda. Bir xonani ko'rsatishgan, kirsa bitta xona bor. Kiribdi-da yotish kerak. Keyin ertalabgacha yotmayapti-da. Keyin so'rashsa, nimaga yotmadingiz desa, Qur'on bor ekan, oyoq uzatib yotishga Qur'onga behurmatlik bo'ladimi deb o'yladim degan. Bu endi oddiy gap emas bu. Qur'onga nisbatan hurmat, e'tibor bor odam har qanday ma'noda qalbini to'g'rida ushlaydi. Lekin shuni o'zigina emas Qur'onga hurmat. Qur'onga hurmat yuqorida aytganimizdek unga munosib inson bo'lish, Qur'on buyruqlariga labbay deyish. Ba'zi asarlar bor, rubba qorin yal'anuhu asar. Qancha qorilar bor, Qur'on uni o'zini la'natlab turadi. Nima degani? Qur'onda Alloh taolo favailul ya'ni nima edi? Mukazziblarga, ya'ni yolg'onchilarga Allohning vayli bo'lsin. Ha? Jahannam bo'lsin. Yoki la'nat bo'lsin degan ma'noda oyatlar bor. O'zi yolg'on gapirsa, bu Qur'onni o'qisa, o'sha yolg'oniga bu Qur'on xitob qilayotgan bo'ladi. O'shuning uchun Qur'onni odobi uni o'qish bilan bo'ladi. Xonangizda boshqa sharoit bo'lmasa, eng munosib joyga qo'yaverish kerak, muammo yo'q. Endi Rossiya aholisini kofir deyiladimi? Ular yakka xudoga ishonadiku, deyapti. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga ishonmaguncha islom, musulmon, mu'min bo'la olmaydi inson. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bu dinning eng oxirgi komil kamolotiga yetkazuvchi inson. Payg'ambar alayhissalotu vasallam o'zlari aytadilarki, butun payg'ambarlar misoli bir katta binoga o'xshaydi. O'sha binoni juda ko'rkam, go'zal bitirilganda bir burchakda bir g'ish qop ketgan. Bir g'ish o'rni. O'sha g'ish bo'lsa mukammal bo'lardi, deydi har qanday odam qarasa. Ana o'sha g'ish menman deganlar. O'sha payg'ambar alayhissalotu vasallamga iymon keltirmasa, qolgan payg'ambarlarga keltirgan iymoni uni qutqarmaydi. Muhammad alayhissalomga iymon keltirgan odam hamma payg'ambarlarga iymon keltiradi. Allohning yakkaligiga iymon keltiradi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytadilarki, nasroniymi, yahudiymi, majusiymi, men dunyoga majusi yo'q, nasroniymi, yahudiymi, meni kelganligimni eshitsa, men haqimda unga da'vat yetib borsa, menga iymon keltirmasa, jahannamga ketadi deganlar. Chunki bir hikoyani oxirgi xulosasi o'qilmasa, hikoyadan ma'no chiqmaydi. Xulosani har kim xohlagandek chiqarishni boshlaydi. Islom inson xohishi bilan xulosa chiqaradigan din emas. Islom payg'ambarlar keltirgan matnlar bilan xulosa qilinadigan din.
Peygamber aleyhisselam İslam'ın xulosasi. Bu söz bo'lmaydi. Alloh taolo ahli kitoblarni kofir ekanligini aytgan. Lu'inallazina kafaru min ahlil kitob. Lu'inallazina kafaru min bani Isroila ala lisani Davud va Isa ibn Maryam. Bani Isroilni kofir bo'lgan kimsalari Davud va Isa ibn Maryam alayhimassalomlar tili bilan la'natlandi. Kafaru deb bo'ldi, kofir bo'lganlar. Ahli kitoblar bilan mubohalat oyatlari bor. Nasroniylar bilan Payg'ambar alayhissalom ularni mubohalaga chaqirganlar. Kim ekan birodars? Mubohala degani la'natlashish. Demak, ularning kofirlar deymiz. Lekin yuqorida aytdim men, kofirlarning ham kategoriyalari bor. Nasroniy kofirlari, yahudiy kofirlari bilan munosabatlarimiz Majusi, butparast, ateistlar bilan bo'lgan munosabatlarimiz bilan bir xil emas. Inson o'laroq hammasi bilan salom alik masalasida, ya'ni insoniy salom alik masalasi. Allohni rahmati, mag'firati tilash ma'nosida emas. Privetga privet, kak delaga kak dela bo'lib gaplashish mumkin. Ateist bilan ham savdo qilish mumkin. Butparast bilan ham oldi-berdi qilsa bo'ladi. Lekin nasroniy bilan nasroniy so'ygan qo'yni yeyish mumkin. Bunda ateist so'ygan qo'yni, butparast so'ygan, majusiy so'ygan, krishna so'ygan qo'yni so'yib bo'lmaydi. Bu bilan bo'ladi. Yahudiylar so'ygan qo'yni yesa bo'ladi, o'zini diniga munosib. Yahudiylarning qiziga uylansa bo'ladi, nasroniylarning qiziga uylansa bo'ladi. Ateistga uylanib bo'lmaydi. Majusiyga uylanib bo'lmaydi. Deist Dilnurning qizini bitta musulmon, ya'ni qizi musulmon bo'lsa kerakda Dilnurga mumkin emas qiz berish. Kamol yo'ldoshga qiz berish mumkin emas. Bobo Murod Abdullaga ham hozir qiz berish mumkin emas. Uni xotini bilan buni o'rtasida nikoh tugagan o'zi. Chunki dinini o'zgartiryapti ular. Yangi din, Qur'on to'g'risida o'zlarining yangi tushuncha dinlarini o'rtaga qo'yishyapti. Ular ham dindan chiqqan odamlar. Ahmadiylar bilan nikoh aloqasi mumkin emas. Ahmadiylar nasroniylardan yomon musulmonlarni nazdida. Nimaga? Bular vahiy da'vo qilyapti. Nasroniylar o'sha Muhammad alayhissalomga iymon keltirmagani uchun Qur'oni Karim ularni zikr qiladi. Zikr qilib aytadiki, ya'ni yas'alunaka mada uhilla lak lahum, nima bizga halol qilingan, ularga halol qilinganini so'rashadi. Qul uhilla lakum at-tayyibat, sizlarga pokiza narsalar halol qilindi. Va ta'amul ladina utul kitaba halul lakum, dedi Alloh taolo. Oyat davomida val muhsanatu minal ladina min qablikum, dedi. Sizlardan oldingi o'tgan kitob ahllari bo'lganlardan muhsanat, ya'ni zino qilmaganlari, zinokor bo'lmaganlari uylansa bo'ladi, dedi. Ana shu munosabat bilan ularni mutlaq kofir kategoriyasida sanalaveradi, lekin diplomatik munosabatlarda munosabat qilinadi. Tushunarlimi? Rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, tushunarli. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p. Nodirbek, savolingiz. Assalomu alaykum. Ustoz, salomatmisiz? Va alaykum assalom, rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, ruxsat bersiz, ikkita qisqa savolim bor edi. Xo'p. Siyosatdan ko'rsam, birinchisi Muammar Qaddofi haqlarida. Bilamizki, aksar musulmonlar ijobiy fikr bildiradi, lekin ba'zilar bu odamni kofir bo'lib o'tgan deyshyapti. Dalil sifatida o'sha Qur'onda ba'zi bir oyatlarni o'zgartirmoqchi bo'lgan deb nima qilishyapti? Ikkinchi savolim, hozirgi Rossiyani uni tarixiga bog'lashimiz qanchalik to'g'ri? Nima, hozirgi Rossiyani aybi yo'qmiki, dalil tarixdan olishimiz kerakmiz? Shu ikki savolim. Xo'p. Oldindan rahmat, Alloh razı olsun. Salomat bo'ling. Muammar Muhammad Abdussalam al-Qaddafi degan kishi harbiy to'ntarish bilan Libiyaga rais bo'lgan. Bu odam madrasa odami emas, harbiy odam bo'lgan. Harbiy bo'lgan, harbiy to'ntarish bilan kelgan. Xuddi Misrdagi
CC harbiy to'ntarish bilan kelgandek bir xil. Bu ham harbiy to'ntarish bilan kelgan va harakatlari, fikriy qarashlari musulmon bo'lgan. Buni boshini aylantirgan odam bor. Ya'ni madrasa ko'rmagani uchun, doim ishi harbiy ishlarda bo'lganligi uchun albatta dindan tushunchasi zo'r bo'lmaydi. Sahobalar ichida Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu, Sayfulloh laqabi bilan mashhur. Jahiliyat paytida ham mag'lub bo'lmagan, musulmon bo'lgandan keyin ham mag'lub bo'lmagan. O'sha Qodisiyani asosiy qahramoni. Qodisiya jangida 9 ta qilich qo'lida singan, 9 ta qilich. Shunaqa pahlavon yigit bo'lgan. Shu kishi namozga o'sa adashib ketarkan. Ey, meni qaytadan o'tkazmanglar namozga. Meni bundan keyin namozga o'tkazmanglar. Men jihodda yuraverib Qur'ondan uzoqlashib qolgan degan. Bu u kishiga ayb bo'lmaydi. Xuddi shun singari qazohiy madrasa ko'rmagan harbiy odam buni boshini o'sha Rashod Xalifa degan Misrdagi odam aylantirgan. Rashod Xalifa yangi kompyuter chiqqan payt nechinchi yillar? Taxminan 80-82 85-chi yillar bo'lsa kerak, adashmasam. Endi Amerikalarda kompyuterlar yangi paydo bo'lgan payt, katta-katta kompyuterlar kichkinalashib, xullas bu algoritm sistemalari rivojlanayotgan payt. Bular o'sha Qodisiyada Muta jangida. Bular Qur'onni yozib, harflarini, o'sha 19 raqamini, har xil narsalarni qilib Qur'ondan mo'jiza topdik biz 1974-yilda. 1974-yilda mana topdik. Qur'onning asosiy kaliti 19 ekan deb 19 ga hamma narsani solishtirishgan. Solishtirish, masalan, Alloh kalimasi Qur'onda nechta kelgan? Masalan, deylik, 10000 qancha kelgan deylik. Taxminan aytayapman raqamni. O'sha raqamni 19 ga bo'lsangiz 00 chiqish kerak. 00 chiqish kerak. O'sha 00 chiqsa, ana ko'rdinglarmi, to'g'ri kelyapti deyishgan. Rahim kalima sanashadi, nechta chiqsa 19 ga bo'lishadi. 00 chiqadi. Mana shunaqa qilib, mana 19 ga chiqyapti deb hammasini solishtirishgan, qarasa Alloh kalimasi bitta ko'p. Rahim kalimasi bitta ko'p. Bittani olib tashlasa 19 ga 00 bo'linadi. Olib tashlamasa qoldiq qolyapti. Kim bular o'tirgan? 19 ni topdik-ku biz, ha. Bitta nimadir ishkal bor. Qidirib-qidirib oxiri Tavba surasidagi oxirgi 2 ta oyatni, ha, bu Qur'ondan emas ekan deb olib tashlashgan. Edip Yüksel şunu qo'lida rasvo bo'lgan. O'zi Edip Yükselni akasi bo'lgan Mufid Yüksel degan. Mufid midi? Yo jihad midi? Yo Mufid yo jihad. Akasini urkuchilar otib ketgan kallasidan. O'shani alamida undan o'ch olaman deb shuni orqasidan taassubga, mutaassiblikka berilib sunnat inkorchisi bo'lgan. Borib o'sha Rashod Xalifani qo'liga tushgan. Rashod Xalifa yangi fikrlarni olib chiqyapti. Kompyuter texnologiyasi butun dunyoga, buni islom olamiga, Yevropaga tarqatgan va hattoki Ahmad Didot ta'sirlangan buni fikrlaridan Rashod Xalifani. U bilan bizga rasmga tushgan. Buni maqtagan, qo'llab-quvvatlagan, uni fikrlaridan foydalangan da'vatlarida. Foydalangan. Keyin ular hammasi rad berishgan. Chunki vahiy da'vo qilishni boshlagan, payg'ambarlarga namoz o'qib berdim deyishni boshlagan bu Rashod Xalifa rosa tomi ketgan. Keyin oxirim ulamolar, musulmonlar uni kofir bo'lganini e'lon qilgan, Saudiya hukumati o'limga hukm qilgan, Eron menimcha o'limga hukm qilgan, keyin uni borib suiqasd bilan o'ldirishgan. Suiqasd qilishgan unga. Ana shu Rashod Xalifa Muammar Qazzofiyni ham mashina aytirgan. Ko'pchilik Qaddofi deydi, Qaddofi emas. Z arab tilida biz Z desak ham bo'laveradi. Chunki o'ttaga V Z ga yaqin. Qazzofi desak bo'laveradi. Muammar Qazzofi. Va o'sha sunnat inkorchiligi fikrini Muammar Qazzofiyga singdira olgan. Hazrat rahimahulloh aytib bergandilar. DVD o'qigan juda ko'p o'zbek musulmonlarimiz Hazrat rahimahullohning shogirdlari. Anvarxon Mubashir domlaning ukasi Libiyada o'qigan. Yana kimlar? Ismoil Libiyada o'qigan, Odinaxon
Libiyada o'qigan, o'sha madrasada o'qishgan bular. Hazratni qaramog'ida bo'lishgan. Libiyada juda katta musulmon yoshlariga hazrat dars berganlar. O'sha joyda ular guvoh bo'lgan. Habibulloh degan do'stimiz bor. Libiyada o'qigan. Yusuf Muammar Qazzofiy Qur'ondagi kul kalimalarini hammasini olib tashlash kerak deb chiqqan. Kulni. Bu katta tashvish bo'lgan, ancha gap bo'lgan, lekin hazratga o'xshagan ulamolar keyin tushuntirishgan. Yo, unaqa bo'lmaydi. Kul bu Qur'onni o'zini oyatiga kiradi. Buni olib tashlab bo'lmaydi. Tushuntirishgan, xullas u rozi bo'lgan. Uning tilini topib, to'g'ri gap gapirsa, musulmonlarga taraf bo'lgan, musulmonlarga xizmati singan. Avval suhbatlarda aytib berganman, uni kofir bo'lib o'ldi deyishlikka asosimiz yo'q. To'g'ri, dindan chiqqan o'rinlari bo'lgan, chunki u bilmaydi, johil u. Keyin uni tavba qilganligini hazrat rahimahulloh bizga aytib berganlar. Yo'q, noto'g'ri ekan, tushuntirishgan, tushungan. Risola kinosi, Umar Muxtor kinosini aynan o'zini tashabbusi bilan qildirgan. Muammar Qazzofiy. Muammar Qazzofiy tirikligida Afrikada ocharchilik bo'lganligini hech kim eshitmagan. Shu vagon-vagon, konteyner-konteyner ovqatlar, yeguliklar, narsalar jo'natardi ekan. Bitta berganda 3 milliard dollar berganini bilaman deydi hazrat. Bitta Afrikani, Afrika o'lkalaridagi ocharchilikni oldini olish uchun 3 milliard dollar bitta berganda. Hammanglar yaxshi bilasizlar, Fransiyani prezidentini saylovida aynan buni puli ishlatilgan. 40 milliard dollar. Pulda biroz riyo-biyo bo'lishi mumkin. O'sha pulni qaytarmaslik uchun o'ldirtirib yubordi degan mishmishlardan bor siyosiy qarashlar ichida. Endi uni kofir deb biz uni e'tiqodi bilan bahs qilishimiz to'g'ri emas. Vaqtimiz isrofi. Vaqtimiz isrofi. Qilgan yaxshiliklarini eslab qo'yamiz, hisobini Allohga topshiramiz. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallam uzkuru mahasina mautakum va la tazkuru masawihim. Vafot etganinglarni yaxshiliklarini eslanglar, yomonliklardan va kuffu an masawihim deganlar. Va kuffu degani saqlaninglar. Musulmonchiligiga aloqador ishlari ko'z o'ngimizda bor. O'lim paytida qaysi kalima bilan ketganidan bexabarmiz. Mavlid o'tkazardi, mavlid. U Saudiya bilan juda yomon edi. Saudiyaga qarshi Saudiya mavlidni inkor qiladi, bu qasddan mavlid o'tkazardi. Bitta musulmon bo'lganda 10 million odam musulmon bo'lgan ekan, shuni tashabbusi bilan. Bitta musulmon bo'lganda 10 million. Ularda qabila, bitta qabilani boshlig'i musulmon bo'lsa, orqa hammasi musulmon bo'laveradi-da. Hazrat aytib berganlar, bitta mavlidda 10 million odam musulmon bo'ldi deganlar. Shuni tashabbusi bilan. Risola kinosini olishlikka Saudiya qarshi bo'lgan, bu chaqirib olib olasan degan. Mustafa Aqqotga pul bergan, sharoit, armiyani bergan, mana shunda olasan degan. Hazrat rahimahullohga fitnalar bo'lgan. Endi Saudiyada arablar qilmagan fitnani. O'zbeklar qilgan. Salafiy o'zbeklar. Hazrat rahimahulloh chiqqanlarida chaqirib, o'sha o'zi joy bergan hazratga. Nima yesam, ne yeysiz, nima ichsam ichasiz degan. Shu yerda qiling. Hazrat o'sha yerda yozganlar hadis va hayot asarini. Madina Munavvarada ham yozganlar, davomini u yerda tugatganlar. Shuning uchun Muammar Qazzofiy haqida yaxshi eslaymiz. Orada yo'ldan adashgan, har xil tushuncha, fikrda boshi aylanganini ham bilamiz. Bekitmaganmiz, aytganmiz oldindan, mana hozir ham aytyapmiz. Qisqaroq shu, to'la ma'lumot boshqa internetlarda turibdi. Uni davrida madrasalar hammasi bepul ovqatlangan. Madrasalarning ovqatini hammasini o'zining nomidan sadaqa qilib qo'ygan. Tug'ilgan bola schyotda 10 ming dollarmi shunaqa puli bo'lgan. Tug'ilgan bolaga. Benzin Sudan tekin bo'lgan, Sudan arzon bo'lgan. Misrdan odamlar borib ishlab, o'sha joyda ovqat topib, Misrga qatnagan. O'qituvchilarning oyligi qimmat bo'lgan. Uylanganlarga uy bergan. Sanasiz-ku. Biz o'zi xalqda, insonda shunaqa tabiat bor ekanda.
Bir narsaga ko'nikadi, bir narsaga isyon qiladi. Isyon qilib o'sha odamni, o'sha kadrni yo'qotishdi, hozir yig'lab o'tirishibdi. Yo'qotish paytida bu troll profillar, yosh bolalar, aqli hali rivojlanmagan, qalbi hissiyoti aqlini qamrab olgan insonlar hayya hayya deb hamma yo'g'ini vayronni chiqarib bo'lishdi. Qo'llarida qarasa qon, hech narsa yo'q boshqa. O'zini rahbarini o'ldirdi, boshqa Fransiyadagi, Amerikadagi, Rusiyadagi, Turkiyadagi odamlarni o'yin maydoniga aylantirib qo'ydi, o'zini uyini. Ashu ozodlikni gapiga quloq solib, Amerika ovozining gapiga quloq solib, shu shunaqa shunaqa qilishdi. Hozirgi Libiyani havas qiladimi odamlar? Bitta qiziq hodisa aytayin. Har qanday vaziyatda e'tirof uchun aytayapman. E'tirof. Bor vaziyatni e'tirof uchun aytayapman. Toshkent shahar hokimi, sobiq hokim. Jahongir. Shu elektr energiya qishda qattiq bo'lib, anomal sovuqda hamma yotib polon bo'lib, gazlar, svetlar o'chgan paytida odamlar ijtimoiy tarmoqda vag'ur-vug'ur shikoyatni boshladi, to'polon bo'ldi, janjal bo'ldi, undoq qilib tashlash kerak, mundoq qilib tashlash kerak. O'shanda ham chiqib aytgandim, bu muammo bugungi muammo emas. 30 yildan beri kelyotgan muammo. Buni baqir-chaqir qilishi hojati yo'q. Bu asta-sekin o'rniga tushadi. Oy, to'polon qilsak, to'polonning orqasidan. Bizga yaxshilik kelmaydi, deb gapirdim. O'sha paytda u Nikita oy gaz haqida isyonga chaqirib post qo'yganda shunga qarshi post yozdim. Shuni evaziga borib sud bo'ldi menda. Sud. Sud bo'ldi, men o'shanga rozi bo'lib, lekin xalqni to'g'ri ma'noda yo'naltirish uchun hey birodarlar, ya'ni men yo'naltira olmayman-da, o'zim fikrimni gapirdim. Yo'q, to'polon g'olib bo'ldi, nima bo'ldi? Jahongir hokimlikdan ketdi. Svet o'rniga keldimi? O'sha paytda 2 soat o'tsa to'polon bo'lib ketardi hamma yo'q. Darrov yo'qardi. Hozir 6 soatlab o'chyapti. Ya'ni mahalla-mahalla uchrashadi-da. Taqti uchib qolmasa bo'ldi meni gapimni isbotlab yana. Yo'llar, ya'ni Jahongir Ortiqxo'jayev biznesmen odam edi. Puli bor edi u odamni. Ya'ni puli bor edi va bu pulni shaharga sarflayotdi. Yo'llarni hammasini shaxsiy byudjetidan qilyotdi. Bir birodarimiz yozyapti, daraxtlarni kesdi. 1 million daraxt ekkan edi, 1 million. Men ko'zimdan yosh chiqdi. Chorbog'dan kelaverishda daraxtlar qurib yotibdi. Daraxtlar qurib yotibdi. O'sha ekkan daraxtlari. Yo'llar o'sha qandoq to'xtagan bo'lsa, shunday to'xtab yotibdi. Davom ettirmayapti. Yaxshi bo'ldimi? Bitta kadrni yo'q bo'lishligiga xalqni to'polonni sabab bo'ldi. Men bitta misolni aytayapman. Bu gapni gapirishim shaxsiy manfaatimga emas, shaxsiy zararimga ishlaydi. Aslida bunda qarasangiz, sen kimsan deydi kimdir kelib menga. Deyishga haqqi bor. Lekin misol aytayapman men sizga. Yaxshi bo'ldimi? Yo'q, hozirgi hokim yomon odam emas, zo'r odam. Yaxshi odamlar, yaxshi kadrlar qo'yilyapti, lekin zo'r kadr olib tashlandi. Libiyadagi Muammar Qazzofi yomonligi ham bo'lgan. Yaxshiligi ham bo'lgan. Olib tashlaylik. O'zlarini xalqi otdi, o'zini xalqi. Yaxshi bo'ldimi? Nima uchun ahli sunnaning e'tiqodi muhim desa, mana shu masalalarda, hoy, bu tajribadan o'tgan, unaqa qilmanglar deyish uchun aqida muhim. Misol keltirdim-da, qabul qilgan qism, qilmagan o'zi biladi. Bizni bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi.
İkinci mesele, Rossiyanı tarihiden yomollash doğru tashbihmas. Rossiyanı tarihide Özbekistan'ı bosib olib bosqinchilik qilishdagi ideologiya Yevropa'nın ideologiyası. Lenin Rus ideologiyası bilan bu işini qilmagan. Lenin Pavlus'un maslahati bilan bu işini qilgan. Pavlus siyanizm tashkilotini liderlardan bo'lgan, bular maslahatlashgan, finans qilishgan, Germaniya qo'llab-quvvatlagan. Bu işini Yevropa qilgan. Hozir shu Kamoliddin Rabbimiz maqtayotgan Yevropa qilgan. O'sha Yevropaning qo'li bilan Lenin inqilob qilgan. Nikolayning oilasini qirgan. Nikolay o'zi urus emas, surishtirib ko'ringda. Oq boshcho. Bitta domlamiz Stalinni oq boshcho deb yuboribdilar. Stalin oq boshcho bo'lmagan, Stalin qora boshcho bo'lgan. Ya'ni ko'cha tilida-da o'zimizni dehqoncha qishloqcha tilimizda qora boshcho bo'lgan. Mangmayi qora, xorazmcha aytganda. Nati Yevropa siyosati bo'lgan. Yevropa siyosati. Ular Rossiyani hozirgiga o'xshagan harakatda xuddi Ukrainadagi shut bor-ku, Zelenskiy. Zelenskiy o'sha paytdagi Lenin bo'lgan. Olib kelib o'rnatib, hamma katta-katta imkoniyatlarni Yevropaga bog'lashgan. Lekin Lenin ularni ham aldagan. Taxtga kelib olgandan keyin uxlading hammang deb uxlatib olgan ko'pchiligini. Leninni Stalin deydi. Facebook'da yalma. Facebook'da ovoz yaxshi kelyaptimi? Plus qo'yib yuboringlar kelyotgan bo'lsa. Demak, telefonga aylantirib qo'ydim. Demak, Rossiyani hozirgi siyosati ruslar siyosati hozir. Rusiy siyosat. Rusiya gegemon bo'lishligi harakati siyosati. Agar u bosqinchilik, millatchilik, fashizm siyosati bilan uyg'un bo'lsa, men mutlaqo 100% qarshiman unga. 100% emas. Agar nechi foiz qarshilik kerak bo'lsa, hammasi mendan bor. Lekin yu'rafu ash-shay bi diddihi qoidasiga ko'ra narsa o'zining ziddi bilan bilinadi desa, solishtirsangiz, Zelenskiy bilan bu teng bir xil emas. Zelenskiyni qo'llab-quvvatlayotganlar bilan bular bir xil emas. Yuqorida aytdim buni men shkalasini. Rossiyadagi bizni o'zbek zabon, tojik zabon, qirg'iz zabon, qozoq, musulmon, O'rta Osiyo millatdoshlarimizni, vatandoshlarimizni manfaatini o'ylab gapiryapman. Urush siyosatiga aralashmang, Rusiya siyosatiga qarshi o'ynamang. Kuryerlik qilayotganda olgan narsangizni tekshirib oling. O'tta xavfli deb shuning uchun gapirdim. Rus parastlikka bildirib bo'lmaydi bu. Menga tuhmat qilgan odamlar nima bo'ldi? Qani? Insof bilan aytinglarchi, o'sha tezak ibn tezak. Qani? Videoyim bor. Qo'limda hujjatim bor. Men jinnixonada yotganimishman. Shuni ham qildi tuhmat. Qo'limda hujjatim bor, balnisaga bordim, spravkani oldim. Qani? Qani ko'rsat. Dadam haqida, onam haqida bularni qilmagan tuhmati qolgani yo'q. Demak shu do'stlar, Rossiya siyosati to'g'risida bu gaplarimiz demak o'z o'rniga tushdi. O'z o'rniga tushganligi uchun Yevropa siyosati sharqqa nisbatan ularni xuruji. Men o'zimga baho berish ma'nosida aytmayapman. Abror Muxtor Aliyning gaplari ularga xalaqit qildi. O'shaning uchun nima deyshti? Bu odamga obro' suiqasd qilish kerak deyshti. Men buni ovozlarni ham qo'yib berdim. Bilganlar insof bilan aytsin. O'sha Anvar Nazir Abror Muxtor Aliyni deyapti. Bu aniqa Dioraga aytyapti. Dio Ra Svo degan bitta qiz bor. Dio Ra Svo. LGBT kanallarini ochib, admin o'sha joyda admin odamlarni o'tga jalb qilib, shunaqa narsalarni qilgan.
o'shanga aytyapti. Abror Muxtor Aliyni deyapti. LGBT'ga qarshiligi haqida, yahudiylar haqida, ayol huquqlari haqidagi gaplarini hammasini yig'ib beringlar, inglizchaga tarjima qilamiz. Buni Amerika Kongressiga yuboramiz deyapti. Nimaga bunaqa qilyapti? Nimaga? Demak, Abror Muxtor Aliy ularni pitirlatib qo'ydi. Chala so'yib qo'ydi. Tomog'iga tiqilib qoldi. Men ertaga indinga yoki 1 soatdan keyin, 3 minutdan keyin nima hayotim bo'lishligini bilmayman. Lekin omonatni yetkazyapman sizlarga. Bu oddiy o'yin emas, do'stlar. Bu puxta o'ylangan va bu millatni kelajagini xavfga soladigan vaziyat. Shuning uchun o'z yog'imiz bilan o'zimiz qovurilib, o'z kindigimizni o'zimiz kesishimiz kerak. Ishonmang hech kimga. Nomma-nom aytayapman sizga. Ishonmang, ozodlikka ishonmang. Anvar Nazir, Tezak ibn Tezak, Ahlat ibn Ahlat, Cho'chqa ibn Cho'chqa, bular hammasi. Bittasi menga eng qattiq qarshilardan bittasi Shayton Masonovich. Problemni qarang. Menga faxr-ku bu. Meni yomonlab yozyapti, profil menga Shayton Masonovich menga yozyapti. Senga Allohning la'nati bo'lsin deyapti. Qur'on la'nat degan, hadisda la'natlangan mahluq menga la'nat aytibdi. La'natlangan mahluqning la'nati insonga rahmat bo'ladi. Bilasizmi shuni? Ya'ni uni alaqa like bosib qo'yishadi unga. Like bosganlar ham ana shu shaytonning malaylari. Mana shu omonatlarni yetkazay deyapman do'stlar. Umr uzoq qolgani yo'q. Men hozir 47 ga kirdim. 47 ga kirdim. Birdan o'lib qolsak ketdik dunyoda. Va o'lamiz aniq. Do'stlar, dunyoda yashamayapmiz biz. O'tib ketyapmiz. Dunyoda yashayapman degan odam shu yerda qolaman deb o'ylaydi u. O'tib ketyapman degan odam ish qilib qoladi. Ertaga nima bo'lishini bilmaymiz. Ertaga bu imkoniyat bormi yo'qmi bilmaymiz. Bundan 2 yil oldin bor imkoniyatlarimiz hozir yo'q. Ertaga nima bo'ladi, Alloh biladi. Lekin omonatni eshitib qoling. Millatimiz uchun o'zimiz jon kuydirishimiz kerak. Xalqimiz uchun o'zimiz tashvish qilishimiz kerak. Rossiyani gapirib, Yevropani gapirib, ularni tarafiga, buni tarafiga o'tib olib, o'zimizni yutqizib qo'ymasligimiz kerak. Xalqimiz tarafda bo'lish kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam qiyin kunlarda oilangni, o'zingni asra deganlar. Ajriqni ildizini chaynab bo'lsa ham o'zingga qara deganlar, o'zingni asra deganlar. Alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idahtadaytum. O'zingizlarni bilinglar. Agar hidoyatda bo'lsanglar, adashganlarning zarari sizlarga tegmaydi. Bu degani mavzuga bee'tibor bo'ling degani emas. O'zingizlarni bilinglar degani hidoyatda turinglar. Haqda turinglar. Haq tomonda turinglar. Shunda adashganlarning zarari sizlarga tegmaydi. Xo'p. Ma'qulmi? Xo'p, kimda nima savol bor? Hozir bittasini Jahongirni Jahongir ochib qo'ydim. Ish qilib hokim emasmi? Yo, o'zimiz. Jahongir haqida gaplashsak kirib qolsak. Jahongir qulab qo'ygan shekilli. Shubha haqida savol. Bizlar biroz. Assalomu alaykum, nomlar yaxshimisiz? Assalomu alaykum, rahmatullohi, rahmat. Chatlariga kiruvdimlar. Bir kirmang, keyin qolib ketasiz o'sha yerda keyin. Qora paydo bo'lyapti, o'shani bir qanaqa qilib ketqizsa bo'lar.
Nima shubha? O'zi birinchi Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh va uning rasuli istehzo qilinayotgan, haqorat qilinayotgan o'rinlarda o'tirmanglar degan. Vala taqudu ma'hum degan. Ular bilan birga o'tirmanglar. Innakum idzan mithluhum degan. Agar o'tursanglar sizlar o'shalar bilan bir xil bo'lib ketasizlar degan. O'shalarga o'xshab qolasizlar degan. O'ta xatarli do'stlar. Musa alayhissalotu vasallamga shayton ro'baro qilib bitta savol beradi. Musa alayhissalom javob beradilar. Yana bitta savol beradi. Yana javob beradilar. Uchinchi savolni berayotganda Alloh taolo eshitmang deydi. Alloh to'sadi payg'ambarni. Shayton insoniyatni adashtirish uchun professional bo'lgan. Shaxmat bo'yicha grassmaster, alfa zero, stockfish. Uni tajribasi juda ham katta. Endi undan qutulib bo'ladimi desa, ha, qanday qilib Allohga suyanib. Nima uchun shayton bilan urushay, menga kuch ber deb duo qilinmaydi? Nima deb duo qilinadi? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Toshboron qilingan shaytondan Allohning panohiga qochaman. Qochasiz undan. Siz ateist guruhlariga kirib, ular bilan eshityapsiz. Mumkin emas. Mana shubhalarga tushib turibsiz. Endi sizni muolaja kerak. Yana sizga alohida tashakkur, kelib turib shubhalarni so'rayapsiz. Shubha ichida yurib, borib-borib murtad bo'lib ketgan odam qancha? Dinini ham, dunyosini ham, oxiratini ham rasvo qilgan, hamma narsasini boy bergan odam qancha? Sizga alohida tashakkur, kelib savol beryapsiz. Endi birinchidan, kasal odam kelsa aytadi-ku, ha, falon ovqatni yemang, falon narsa qilmang, falon joyga yurmang, issiqroq kiyining, undoq qiling, bundoq qiling. Bu e'tiqodda ham muolajalar bor. O'sha muolajalardan birinchisi, hozir sizga tashxis, unaqangi guruhlarga kirmang. Ularni gapini agar o'zingiz ixtiyorsiz eshitilib qolsa, quloqingizni bekiting, qoching o'sha joydan. Ikkinchisi, bu muolajani ikkinchisi shubhalaringizni darrov savolni bering. Shubhani ketkizib oling. Man shakka aw waqafa faqat kafar degan hadrati Imom Abu Hanifa. Shak qilib turib, kerak emas, o'rganmayman desa kofir bo'ladi. Shak qildingizmi? Darrov bu shakni, shubhani ketkazish uchun ahli ilmdan so'rab oling. Biz endi bir talabamiz, hozir imkoniyat tug'ilyapti. Bizdan ham so'rang, agar biz bilmasak ulamolardan so'rab sizga aytib beramiz. Lekin bizi bu mutaxassisligimiz ateistlarni nima yeb, nima ichishigacha bilamiz. Keyin qachon qayerda o'sha narsani o'shunaqa qilishini ham bilamiz. Lekin siz o'sha shubhalaringizni aritmaguningizcha u shubhalar sizni yeydi. Yegan ovqatingiz ichingizga tushmaydi. Xayolingiz ketaveradi shuni tepasida. Bu olajani birinchi etapini qabul qiling. Tushunarlimi? Kirmang ularning guruhiga. Endi savolingizni bering. Nima shubha bor? Evolyutsiya borasida. Dunyo yaralishi to'g'risida. Sizni sohangiz nima o'zi? Men hali o'quvchiman. Necha yoshsiz? 17 yoshga kirganman. Xo'p. Evolyutsiya sizni hozirgi kundagi maktab dasturingizga, maktabni bitirdingiz, endi institut universitetlariga kirish jarayoningizda sizga buni keragi bo'lmaydi. Evolyutsiya nazariyasi bir qancha nazariyalardan bittasi. Evolyutsiya bir qancha nazariyalardan bittasi. Ba'zi o'rinlarda adaptatsiya degan narsa bor. Adaptatsiyani evolyutsiya deb singdirishadi. Va evolyutsion nazariyalarni o'z-o'zidan paydo bo'lish, tabiiy tanlanish deb talqin qilishadi. Ya'ni tabiiy tanlanish natijasida bugungi dunyo paydo bo'lib qolgan. Soddaroq qilib aytayapman. Lekin siz o'shalarga tabiiy tanlanish bilan mana shu hayot, mana shu dunyo, shu inson, shu hayvonot olami paydo bo'lib qolgan degan odamlarga simmetriya masalasini savol bering, javob bera olmaydi. Nima degani simmetriya? Siz shunda oynaga qarangda,
Şunda o'zingizni qarang. Ko'zingizni qarang, qoshingizni qarang, burningizni qarang, labingizni qarang, jog'ingizni qarang, quloqni qarang, sochlarini qarang, kipriklarini qarang. Bular chizilgan. Qasddan bir aql, bir ong buni shakllantirgan. Rassom Leonardo da Vinci asarlariga qarangdi. Mona Lisa asariga qarang, yaxshilab qarang. Mona Lisa asarini qo'lingizga jazbarni olasizda, jazbarni olib turib. Shunda o'lchangdi. Burunning uzunligi bilan, burunni uzunligi bilan, ko'zni uzunligi, qoshni uzunligi bilan, og'izni uzunligi, quloqni uzunligi bilan, quloqni uzunligi, qo'llardagi 5 ta barmoq bilan bu yoqdagi 5 ta barmoq simmetriya, ya'ni bir xil. Rassomlarda shunaqa narsa bor. Naqshni chizadi-da, butun naqshni yarmini chizadi. Butun naqshni yarmini chizadi-da, keyin buni teshik-teshik qilib turib, shunday yotqizib turib uni bo'yasa, butun yarim naqsh butunga aylanadi. Nimaga? Simmetriya bilan. Tabiiy tanlanishda simmetriya bo'lishi mumkinmi? Yer yuzida urod ko'pmi yoki normal vaziyatdagi inson ko'pmi? Urod degani ko'zining bittasi katta, bittasi kichkina. Burnini uzunligi og'zining kengligidan katta, burnini uzunligi quloqidan katta, quloqining kattaligi ko'zidan katta. Mana shu simmetriya buzilgan shakl ko'pmi yoki tekis shakl ko'pmi desa, tekis shakl ko'p. Buzilgan simmetriya 0001 ga to'g'ri kelmaydi. Butun insoniyatni ko'rsangiz, simmetriya bilan yaratilgan. O buzulishni ham bizning ulamolar, musulmon ulamolar aytadiki, o buzulish ham ota-onani aybi bilan bo'ladi. Ba'zi o'rinlarda narkomandan tug'iladi, alkashdan tug'iladi. Ba'zi o'rinda Alloh taolo ibrat uchun qiladi. Yaxshi oila bo'lishi mumkin ibrat uchun. Vitaminni to'g'ri yemasdan ham bo'lib qolishi mumkin. Urush kaltak oqibatida ham bo'lib qolishi mumkin. Bu narsalar simmetriyani buzilishiga olib keladi. Lekin o'zini qo'yib qo'ysangiz, buna qangi mo'jiza holda yaratish, yaralish mumkin emas. Yaratish mumkin. Uni ham yagona zot Alloh yaratgan. Va Alloh taolo yaratgandan keyin bu tashab qo'ymagan. Hozir sizni jasadingizda hozir sekundiga 50 million hujayra o'lib, 50 million hujayra tirilyapti sizni jasadingizda. Uni o'ldirib tiriltirayotgan zot har doim uni muroqaba qilib turibdi. Qur'oni Karimda Alloh taolo kulla yawmin huwa fi sha'n degan. Alloh taolo dam olmaydi. Dam olishga ehtiyoji yo'q. 50 million hujayrangiz o'ladi, 50 million hujayra yana yangilanadi. Tug'ilgan paytingizdagi badaningiz bilan hozirgi badan bir xilmi? Yo'q. Alloh yaratyapti, tug'ilgan paytingizdagi badan qolmadi, tugadi. Har kuni sizni yangi yaratadi. O'shaning uchun ulamolar aytadiki, har kuni yangi varaqmiz biz. Kechagi varaq yirtib olib qo'yildi uni. Qiyomatda bizga beriladi. Mana bugungi kuningni varaqi deyiladi. Bu mantiq, bu filosofiya minglagan evolyutsion filosofiyalardan ustun turadi. O'shunaqangi tashlab yuborilgan, hech kimga kerak bo'lmagan evolyutsion nazariyani chekaga suringda, uni siz bugungi kundagi ilmiy faoliyatingiz bilan shug'ullaning. Evolyutsion nazariyani adaptatsiyani alohida qo'shdim. Adaptatsiya bor. U nima degani desa, vaziyatga ko'ra moslashish. Toshkentda yursam, borgan sari oppoq bo'lib yuzlarim oqarib qoladi. Qishloqqa borsam, Karkidonga. Bir hafta tursam qop-qora bo'lib qoladi, qorayaman. Oftob uradi. Bu adaptatsiya bu, evolyutsiya emas bu. Afrika ülkelerinde kora telliler. Bu adaptatsiya bu. Kora telli. Mesela ben Afrika ülkelerine borsam 10 yıldan keyin kapkara negir bo'lib qolmayman. O kora telli yaratılgan Afrika ülkelerinde yaşaşlikka imkoniyati var ularni. Alloh taolo yaratgan ularni. Endi evolyutsion nazariya, tabiiy tanlanish, Darwin nazariyalari. O'zi Darwinni SSR tizimlariga, Darwin ta'limoti qayerdan kelgan desangiz, o'sha Yevropadan kelgan. To'g'rimi?
Darwin ta'limotini SSR davlati uchun majburlagan Leninni izdoshlari. Qayerdan kelgan ekan ideologiya? Yevropadan. Mana isbot. Majburlashgan. Nimaga? Islom ideologiyasi bilan, xristian ideologiyasi bilan, milliy qadriyatlar bilan yashayotgan millatlarni qandaydir ideologiya bilan boshqarish majburiyati, zarurati tug'ilgan. O'sha zaruratni Darwin ta'limoti bilan qondirmoqchi bo'lishgan. Majburlab o'qitishgan. İnsan maymundan paydo bo'lgan, evolyutsion nazariya sababli insonga aylangan, majburlashgan. Yo'q desa qamalgan, quvilgan. İnsan maymundan paydo bo'lmagan desa imtihondan o'tmagan. Evolyutsion nazariya bilanmish, evolyutsiya oqibatida chivalchang sekin-sekin yurib sudralib-sudraluvchi hayvonlarga keyin daraxtlarni ushlayman deb qo'l paydo bo'lgan ekan. Daraxtlarni ushlayman deb qo'l paydo bo'lgan ekan. Evolyutsiyani qarang. Oldin qo'l yo'q ekan-da, keyin paydo bo'lib qoldi. Daraxt ushlash kerak-ku. Daraxt borligini bilmagan yaralganda inson keyin daraxtlarni ushlashga qo'l kerak bo'lganmish. Ya hozir sizga pul kerak, nimaga pul paydo bo'lmayapti? Evolyutsion nazariyada. U bu ahmoqlikni majburlashgan, millatni manqurt qilish uchun. Majburiy ta'lim shuning uchun kerak bo'lgan. Bütün milletini majburlab 10 yıl okutamız, nimaga okumaslıkları uchun. Biz aytgan gapni gapirish kerak bo'ldi. 24 soat ushlab turamiz. Uyingizdan arabcha yozuv chiqsa, qamalgansiz, quvilgansiz, otilgansiz. Hop. Tabiiy tanlanishmi? Ha, hech kim aralashmayapti, o'zidan o'zi bo'lyaptimi? Ha, nimaga maymun bilan odam o'rtasida qanaqadir yana bir nimadir paydo bo'layotgani qolmadi? Nimaga? Yo'q, qani ular? Nimaga odamga kelib to'xtab qoldi? Odamdan keyin ham bir kalla o'sadigan uch kallalik teparoqda boshqacharoq bo'lgan, ha? Ham odam, ham qanoti bor. O'h, dahshat bo'ladi. Nimaga yo'q? Chunki yolg'on edi bular. Alloh taolo insonni yaratgan edi butun xaloyiq ichida eng mumtozi. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Mana xitob 14 asr oldin aytib qo'ydi Alloh taolo. İnsonni batahqiq eng go'zal suratda yaratdik dedi. Eng go'zal suratda yaratdik. Bormi insonga o'xshagan boshqa mahluqot ko'rsatsin. Insondan zo'r bo'lsin, ozgina bo'lsa ham. Yo'q bunaqa, yolg'on. Evolyutsion nazariya yolg'on, Darwin ta'limoti yolg'on, siyosiy bosim edi bu, siyosiy ta'lim edi. Odamlarni maymunga o'xshatish va hamma shiyorni ichida mehnatni qo'shgan. Maymunning insonga aylanishligida mehnatning roli. Gapni qarang. Mehnat nima qo'shyapti bu yerda desa, xalq mehnatkash bo'lish kerak. Mehnatkash oiladan chiqqan bu deb qo'yadi. Oxun Boboyev. Mehnatkash oiladan chiqqan, yozishi bilmagan. Yo'ldosh Oxun Boboyev. Yozishi bilmagan, qo'l qo'yishi bilmagan. Qo'li anaqa qilib bosgan. Keyin-keyin qo'liga anaqa muhr qilib yasab berishgan, uni muhrni bosgan. O'zbek millatini boshlig'ini mashnaqa odamdan tanlashgan. Nimaga? Mehnat qilasizlar, sizlar o'qimaysizlar. O'qimishliklarni qirishgan. Fayzulloh Xo'jayevni Usmon Nosirni Cho'lponni Behbudiyni Minavar qorini minglab ziyolilarni yo'q qilishgan, qatl qilishgan, qatag'on qilishgan. Nimaga? Evolyutsion nazariya yolg'on degani uchun. Unga qarshi bo'lganligi uchun. O'qimaydigan odamlarni boshliq qilishgan. Bizning millatlarimiz ichida. Paxtani ektirgan, paxta nimaga ayollarni ko'chaga chiqishga targ'ib qilingan? Chunki mehnat kuchi u ham. U ham chiqib ishlasin deyishgan. Erkak ayol teng huquqli. Nima degan teng huquqli? Ko'chaga chiqib ikkovinglar ham paxta teringlar. Ikkovinglar ham dam olinglar desa ham bo'lardi-yu, teng huquqli ikkalamiz dam olaylik. Krupskiy dam olib yotibdi. Sharafsiz, shallaqi. Lenin bilan. Ha bizim Müslüman onalarımız, Müslüman yigitlerimiz koçada tıkıp ketman bilen dalada işleşiyor. Tin hukuklu yeken bu.
ishlash teng huquqli ekan, dam olishchi. Natijasi shu, men hozir kunda achinaman hozir. Vodiyga yursam, dala maydonlarida 90% ayollar ishlayapti. Dalada ro'molni o'rab olgan ko'zi ko'rinadi xolos. Oftob urib ketmasin deb, qo'lida ketmon chakanka qiladi, o'toq qiladi, har ishni qilib yotibdi. Teng huquqlimi shu? Darvin nazariyasidan keltirib chiqarilgan mehnat, mehnatdan tagi rohat, mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik. Mehnat, mehnat rohat, o'l. Millati ishlab o'lib ket deyish uchun qilingan bu. Menga bir qiziq hodisa. Arablar bir joyda ishlayotgan ekan, biz o'zbek dedi. Borib ularga hormaylar debdi. Desa tarjimonga qarabdilar. Tarjimon hormaylar, charchamaylar deyapti desa, haligi sen bizni haqorat qilyapsan debdi. Hormanglar deyish haqorat. Nimaga? Ishlab o'lib ketlaring, hech ham charchamaring, faqat ishlalaring. Ishlik ham charchamaydi. Charchamay ishlayverlaring. Horma. Hech qachon charchama. Deb tushunibdi arab. Bizda hormanglar maqol. Ho, rahmat. Bor bo'linglar. Kelinglar, sizlar ham ishlanglar. Choy bor deb qo'yadi. Ovqat yo'q. Rostdan kirsangiz choy xolos. Evolyutsion nazariya mana shuni uchun tiqishtirilgan. Balki sizni savolingizga biroz og'irroq javob berdim shekillida, lekin bizning tariximizdagi ya'ni achinarli holat bular. Bizning millatni shunaqa qilishdi. Chingiz Aytmatov asrga tatigilu kuni shuning uchun yozdi. Chingiz Aytmatov. Man qurt hodisasini shuning uchun yozgan, mana shu hodisalarga yozgan. O'sha boshidagi sochini qirib tashab ustiga tuyani, yangi so'yilgan tuyani terisini bog'lab, qo'l oyog'ini bog'lab cho'lga tashab qo'yish. Bu oddiy hodisa qilib ko'rsatgan, mana shu Darwin ta'limotini miyaga singdirish degan u. Nima bo'lar ekan? Soch chiqib turib, terini tesha olmasa ekan, qaytib o'sib miyaga o'sar ekan. Keyin bu manqurt bo'lib qolar ekan. Onasini o'ldirdisa o'ldirar ekan. O'sha Darwin ta'limoti. Sochni qirib tashash tarixingizni, adabiyotingizni, iymoningizni, madaniyatingizni qirib tashlash degan u. Qirib tashlang hammasini degan. U teri, tuyani terisi, yangi so'yilgan tuyani terisi Darwin ta'limoti. Evolyutsion nazariya o'sha. Uni qabul qilganingizdan keyin ketdingiz. Shuning uchun siz tibbiy sohaga qiziqsangiz, zo'r reklama qilib ketaymi? Power School'da yangi yo'nalish bo'yicha ximiya biologiyani o'qitadigan IP Biologic, IP Chemologic degan ejik mejik desa zo'r chiqarkan, o'shanga shunday deb aytibman. Yo'nalish tashkil qilyapmiz. Ikkita o'qituvchimiz hozir bizda kurs boshlaydi. 16-kuni soat 4 da Power School'da ochiq kun, ochiq eshiklar darsi bo'ladi. Vaqtingiz Toshkentda bo'lgan do'stlar, o'g'lingiz, qizingiz bo'lsa olib keling, ko'rsin. Endi ingliz tili bo'yicha ozgina ma'lumotingiz bo'lsa, ximiya biologiyani o'qitadi sizga. O'zbekistonda yo'q bu. Hozir biz bilishimizcha deyapti o'qituvchilarimiz, yo'q. Xuddi SAT ga o'xshagan, buni ham sizga 1 dan 5 gacha reyting beradi. Bu bilan dunyoni xohlagan universitetiga borib, ximiya biologiya yo'nalishida mutaxassislik bo'yicha o'qishga kira olasiz. O'shanda ko'rasiz. Evolyutsion nazariya nimaligini o'rgatadi. Ya'ni o'tta qatta qanaqa. Adaptatsiyani o'rgatadi. U bor u. Adaptatsiya, masalan, pochkangizni o'rniga boshqa pochkani qo'ysa, uni adaptatsiya bo'ladi, moslashuv degani. Moslashuv boshqa narsa, ular aytayotgan evolyutsiya boshqa narsa. Shuning uchun bu masalalarda ularni siyosiy manqurtlashtiruvchi siyosat ideologiyasiga aldanib qolmang. Tushunarlimi? Ha, rahmat. Keyin yana aytishyaptiki, misol uchun Budda dinida hali haykalga sig'inishadi, keyin boshqa dinlarda har xil ashyolarga sig'inishadi-ku.
endi musulmonlar kaba har xil amallar bor, ulardan farqi yo'q, misol uchun hali shaytonga tosh otamiz-ku, shularni deb maslahat chiqatdi-da. Qilaveradi, ular masxara qilaveradi. Masalan deylik, men bir misol keltirganman, siz eshitganmisiz yo'qmi? İslomda sanab sanog'iga yetib bo'lmaydigan darajada manfaatli narsalar bor. İslomda sanasangiz sanog'iga yeta olmaysiz. Masalan, yolg'on gapirmaslik butun millatni ichida yaxshi fazilatmi? Yaxshi fazilatlik. Mard bo'lishlik yaxshi fazilat. Zino qilish harom, butun millat buni taqlaydi. İçkilik harom, birovning haqqini yeyish harom, odam o'ldirish harom, munofiqlik harom, xiyonat harom. To'g'rimi? Ha. Halol mehnat, savdogarchilik, millatga foyda berish, ekin ekish, daraxt ekish, unday hamma go'zal narsalar bor. Bularni birortasini gapirmaydi sizga. Nimaga? O'zi alamzada tirnog'ini orasidan kir qidiradi. Islomning tirnog'ini orasida ham kir yo'q. Shuni yaxshi bilib qo'y. İslomning tirnog'ining orasida ham kir yo'q. Bular qidirishadi. O'sha tirnog'ini orasida kir bo'lishi mumkin-ku? Ha, o'shuncha islom xato. Buni misoli, cho'lda ketyapsiz, katta bitta shaharga ro'baro keldingiz. Katta qasr. 100 ta eshigi bor ekan. Cho'lda kelyapsiz, bir qasr oldingizdan chiqdi. Ichkarida hayot qaynab yotibdi, ko'rib turibsiz. Cho'lda suv sirab, och qolib keldingiz. Qarasangiz, 100 ta eshik turibdi. Shundan 99 tasi ochiq. Eşiğini 99 tasi açık. Bittesi yapık eken. Sizge savol. 99 ta eşik açıklığını körüp durup, o bitti eşik yapık eken deyip kasırga kirmeysiz mi? Hani o kişi kim o kişini kızımla koydu? Ha, hazır. Açtım. Açmaydım. Adlarını sormak bizden. Şubha Bağır degen profil. Açmaydım. Gapirin. Şubha Bağır. Mikrofonu bazım gapirin. Yapım eşitliyiz mi? İki yapan da onları. Yapım eşitliyiz mi? Açtım. Uşa bitti eşiğini yapıylığını korup 99 da eşik açık. Uşa bitti eşiğini korsatıp ya kirmiyemem bu eşik yapak eken deysiz mi yok mu? Şu ne kadar değiş. Yok. Ne kadar akılge munosib. Ha, bir dona eshik ochiq bo'lsa ham kirib ketasiz u qasrga. Bir dona eshik. Agar eshigini hammasi yopiq bo'lsa, devordan oshib kirib ketasiz. Kirishga harakat qilasiz. Kirishga harakat qilgan odam kiradi. Kirmaslikka harakat qilgan, deydi. O eshik yopiq ekan, qiya ochilgan ekan deydi. Shun ateistlarni urinishi shundan iborat. Endi buddistlar budga sig'inadi. Unga sajda qiladi, egiladi. Bizni ibodatlarimizda Allohdan o'zgaga ibodat qilinmaydi. Alloh qayerda degan savolga qayerda kalimasi noo'rin. Alloh makonni o'zi yaratgan. Alloh har qanday narsadan ustun deyiladi. Shuning uchun har tarafga qarasangiz ham Allohga yuzlangan bo'lasiz o'zi. Chunki Qur'onda Alloh taolo aytadiki, فَحَيْثُمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ deydi. Qaysi tomonga yuzlansangiz Allohning vajhi o'sha tarafda deydi. Allohga yuzlana olasiz. Xo'p, nima uchun Ka'baga qarab namoz o'qiymiz desa, u Allohning buyrug'i, tartibga itoat qilish. Bunaqasi yo'q. Butparastlar o'zi butini yasab oladi-da, o'zi o'sha butga yuzlanadi. Nariga qo'shnisi u butga yuzlanmaydi. Ularda ixtilof bor, bir-biriga mutanosiblik yo'q. Bizde Müslüman yer yüzüde 2 milyard adam oradan turup namaz okumakçı bulsa hammesi bir tamange karab namaz okuydu. Bu degeni İslam ümmetinin kalbi, yönelişi, yüzlenişi bir tarafke degeni. Bu birlikni ramzı bu. Ramız bu. Namazda kıblanı topuş farz. Lekin şunu da cage kep kaldınız ki kıblanı topalmayapsız. Bir hanage kırdıyız, hanadasız, taşkırıcı çıkalmayısız, soru edigen adam yok. Qiblani qaysi tomondagini bilmayapsiz. Nima qilasiz? Desa, mana shu tomon qibla bo'lsa kerak deb xohlagan tomoningizga qarab to'rt tomoningiz qibla o'qiyverasiz.
İkincisi Kabe-i Muazzama'nın içine kılsayız, tört damanınız kıble. Onda taşka sığınmaydı. Bunda neme var? Tertib var, intizam var. İntizam var. Armiyaga bormagansiz da endi uyda yashagansiz. Armiyaga borsangiz harbiy ya'ni paradlarni ko'rsangiz intizom muhim. Roslan Nargis nima? Smirna Volna bor-ku. Roslan Nargis Tekislan Roslan. Ha? Bo'sh qo'yib dedim anu Volnasini. Nima deyapti hozir unisini? Shalpaymi? Bular hammasi tartibga amal qilish uchun.